mana hozir sirni ochib qo'ya qoling. Ochuvchida gap bo'lgandan keyin nima qilasan haligi kimdir xomonda yumayotganini tomosha qilib, yo'lmasa kimdir basharasiga tursurganini tomosha qilib, qanaqadir bir orqa shishgani bilanmi, yo'lmasa haligi yarimoz kelgan ko'ylagi bilanmi mashhur bo'lgan. Buni qaysidir davlat tadbirlarida o'tkazilgan davlat tashkilotini ba'zi bir rahbarlar qo'llab-quvvatlayapti. Ya bu hozir trend edi, bu hozir ani yoshlar ichida popular. Voy baraka topib ko'r. Yo'q. Anaqa patvichi ko'p dedi. Qaysi tashkilot rahbarining gapimi shu? Patvichi ko'p. Patvichi hozir men ham yiqib yalang'och chiqib qolganman. Bunday qilib 2 marta so'kuv bo'lsam, menda ham millionta patvichi bo'ladi. Chunki odamlarga shu narsa kerak. Televizordan qilayotgan ishlar oxir payt menga juda ham yoqmayapti. Soqol qo'ygan bilan turk bo'lib qolmaydi. Turk serialiga soqol qo'yishadi. Hozir shunaqa. O'yinchi to'ydagi o'yinlar. Qayerdan chiqdi? Yo haligi kuyov navkarlar ketyapti-yu, ana kelinniki kelishyapti. O'sha yerda ham shu. Qo'liga dastmalcha olib turklarga o'sha likillab sarkalab mamlaka o'ynayapti. Orqasidan likillatadigan yetganlar, kezilar bolalar bo'lsa. Kundoshlar bo'lish kerak. Biz kundoshgan so'zni nihoyatda yomon ko'ramiz. Vaholanki kundosh agar ma'nosini qiladigan san bilan birgalikda kun ko'radigan odamga aytiladi. Xuddi kundosh degan go'yo ikki xotinlikni targ'ib qilish degan narsa bu tushunishadi. Ikkita xotin kim qilishi mumkin? İkkita xotinni ikkinchi xotin ola olmaydi. Oladigan bo'lsa xotini dabdasini chiqaradi. Chunki bizda tushuncha negativ juda ham. Vaholanki anta yonida masalan atrofida shu bechara ikkita yo'lmasa uchta bolasi bilan farzandlar qiynalayotgan ayol bor. Bu nimasi yomon? Gap ochig'i ko'p qizlarning qalbida ichida ikkinchi xotin bo'lib tish orzusi bor. Qanaqa tarbiyalaydi? Otanatda telefon o'ynab o'tirsa, ona betda telefon o'ynab o'tirsa, bolasi anta telefon o'ynab o'tirsa, anta sho'ring ko'rib buvisi shunda qarab o'tirsa, men bilan qachon gaplashadigan bo'ladi? Kelinki 3 kun bo'lgan o'ylanganiga. Kelinki bir-biriga qaramayapti. Virtual hayot kirib ketgan. Keyin doktordagi borishadi. Ha, bizda farzand bo'lmayapti. Xafasan qatdan bo'lsin san internet bilan ertaga kechgacha birga bo'lsang. Shu bilan yotib, shu bilan tursang. Bas, pul ham o'lsin. Adargalanib pulni. Chunki men bir umr qullik qilib o'tishim kerak. Men aybdorman qiz berganim uchun. Men qiz berganim uchun ayrim. Bir kun siz ham ana shularga o'sha qarisiz. Qayta dunyo degan narsa bor. Siz ham shu ahvolga tushib qolishga hech gap emas. Balkim ikkinchi ayol bo'larsan, balkim uchinchi ayol bo'larsan. Men ochig'ini aytish kerak. Men uylangan edim, biror turmush qilgan. Ha uylangan. Yo'q, yo'q, kerak emas. To'xtasan, oldin bil, nima uchun? Bizda hamma anaqamizda qachon chiqarasizlar? Qachon san bor kinoteatrdan bilet olasan o'zing? Nima kinoteatr yopilib ketdi? Bular bilet olmagandan, kirmagandan keyin. Bizni hali ham bo'lsa shu yerda qachon qilasizlar? San qachon qilasan? San tomoshabin bo'lib qarab turasan. San ham ki, qil shu ishni. Maydalashib mishallarga o'xshab, birovni kupalnigini, birovni shortigini, birovni anonsini, birovni mashinasini, mashina olib berdim odamga, mashina olib berdim tog'amga, mana qildim, undoq qildim, patpichi qilinglar, layk bosinglar. Biz Allohning laykini bosaylik. Biz Allohning laykini yig'aylik. Qabulimga bepushlikdan aziyat chekayotgan juda ko'plab bemorlar murojaat qilishadi. Ularni homiladorlikka tayyorlashda mamalin va spiralin preparatlarini tavsiya qilaman. Hoziroq qo'ng'iroq qiling 71 kodi bilan 207-41-47. Konsultatsiya va yetkazib berish bepul. Tishli xotijon, xotkamiz xayrli bo'lsin. Xalqqa manfaat yetadigan, ma'naviyatga manfaat yetadigan chiroyli intervyusi Alloh o'zi baraka bersin. Assalomu alaykum chotki TV kanal doimiy kuzatuvchilari, barchalar bilan g'oyibona ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Yakka-makka loyihasi yana mehmon tanladi. Bugungi mehmonimiz O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist, aktyor, ajoyib aktyor Matyoqbek Manchonov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Matyoqbek aka, o'zingizni va bizni kuzatadigan muxlislarni ko'rish boringiz mumkin avvalo. Bizni ko'rib turgan barcha muxlislarga, tomoshabinlarga chin ko'rgimizdan, chin qalbimizdan yozda jazirama issiqdan ham issiq o'zimizga salomlarimizni yo'llaymiz. Ya'ni umrlar uzoq bo'lsin, tanlar sog' bo'lsin, kasal bo'lmasinlar. Kirib kelayotgan mustaqillik bayramimiz hammamiz uchun quvonch, baxt olib kelsin. Mustaqillik bayrami bardavom bo'lsin. Dunyodagi eng barcha ezgu niyatlar, tilaklar hammasi shu o'zimizga tomoshabinlarimizga tanlar sog' bo'lsin.
Va albatta bugun ayni kundagi faoliyatlar kino arboblari uyushmasi raisi lavozimida faoliyat yuritadilar. Ular bu lavozimda bo'lishlaridan qat'iy nazar va biz bunga qadar qilgan suhbatdoshlarimizga ham qo'ygan shart-sharoitlarimiz, ichki nizomimiz bilan tanishtirib o'tamiz va albatta ular roziga olamiz. Bugun Matyoqov aka siz bilan kechadigan vaqtimiz, savol-javoblarimizni hech bir joyi kesib tashlanmaydi deyiladi va shunday qilinadi. Agar mana shu ichki nizomimiz, ichki qonun-qoidamiz ma'qul bo'lsa, kameraga ma'qullab berasiz. Ma'qul o'zi shunaqangi dildan suhbat, kesilmaydigan, bor haqiqatni oshkor qiladigan bir ko'rsatuvlarga, intervyularga xayr-xohlik nihoyatda yuqori. Chunki bizni kuzatadigan odam bizning fikrimizni to'la holigacha bilish kerak edi. Shuncha kesilmagani ma'qul. Demak, birinchi savolim shunga bog'liq. Nimaga o'zbek kinoda, o'zbek televideniyasida haliga hanuz kesilishlar bor? Men o'zbek televideniyasini bilmadim, o'zbek televideniyasida ishlamayman. Ular alohida tashkilot. Lekin o'zbek kinosida kesiladi, kesilmaydigan joyi yo'q. Chunki film tushishdan oldin, film ishga tushishdan oldin avvalo bu ssenariy badiiy kengashdan ma'qullanadi. Bu nomi chiqqan rejissyor bo'ladimi, yosh rejissyorning farqi yo'q. O'sha o'zbek kinoning nizomi bo'yicha tanlovda qatnashib g'olib bo'lgan bo'lsa, ssenariy ma'qullangan bo'lsa, undan keyin rejissyor ssenariysi deylar biz, rejissyor ssenariysini olib keladi. O'sha kadrdan kadrgacha hammasi bayon qilinadi. Biz ham filmni qabul qilayotgan paytda aynan mana shunga qarab filmni qabul qilamiz. Endi o'z boshimchalik bo'lib o'tlab ketgan bo'lsa, qo'shib tashagan bo'lsa, uni oldirishga majbur qilamiz. Ketgan mablag'i o'zining yonini to'lashga majbur qilamiz. Shuning uchun bizda kino olishdan oldin batamom ssenariyani nihoyatda pishiq yetiltirib, undan keyin suratga olamiz. Suratga olinganda kesilmaydi bizda. Endi eshitamiz, mana keyin kesib tashlashibdi, unaqa qilishibdi, bunaqa qilishibdi deb. Endi u rejissyorlarni bilmadim. Mana hozir sirni ochib qo'ya qolay. Ochuvchada gap bo'lgandan keyin yaqinda mashhur atoqli bir rejissyor filmini kesib tashladik. Chunki o'tagan joylari bor. Bizni g'oyamizga, davlatimizga, mafkuramizga g'oyasi to'g'ri kelmaydigan sahnalari bor. O'shalarni olib tashladik. U dodvoy qilib o'tga yozgan, betga yozgan qonun hammaga barobar. Shuning uchun televideniya nimaga kesib tashladi bilmadim. Televideniyani o'zini bir ichki tashqi bir qanaqadir bir siyosati bo'lsa kerak. Hozir hammasi ochiq suhbat dedingizda kimligini aytmasdan o'tib ketdingiz. Yo'q, televideniyaga chunki rejissyor kimligini. Rejissyor Alham Rayev. Mana shu odam filmini biz olsam ba'zi bir epizodlarni olib tashladik. Chunki rejissyor ssenariy taqdim qilingan bu sahnalar bo'lgan emas. Keyin xush keldilar. Endi ijod paytida birdan kelib qolgan, lekin bu agar shu qo'shilgan epizodlar shu filmni g'oyasini nihoyat yana kuchaytiradigan bo'lsa, ya'ni milliy mafkuramiz yana tag'in boyitadigan bo'lsa, gap bo'lishi mumkin emas. Lekin qaysir ma'noda unga zid bo'ladigan bo'lsa, badiiy kengash shatta kesib tashlaydi buna narsalarni. Bu o'zbek kinoni badiiy kengash to'g'risida gap ketyapti. Xo'p, Matyoqov Matchonov bo'lib turib, aktyor bo'lib turib, shu millat fuqarosi bo'lib turib, millat qaysidir ma'noda yuzi bo'lib turib, telefon o'rniga nima maslahat berasiz yoshlarimizga, kameraga qarab? Mana shu internetda o'tkazotgan vaqtingizni o'rniga mana nima qilar endi bilmayman, maslahat bera olasiz. Agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz va ta'tilingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz, Aviasales xizmatidan foydalaning. Aviasales yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon narxda chiptalarni topishingiz mumkin. Telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib, keng funksional xizmatlar hamda avia chiptalar narxining xilma-xilligi bilan tanishib, o'zingiz uchun yaxshi variant qidirib toping. Aviasales tez va arzon sayohat. Yo'q, internetdan foydalanish kerak, faqat men internetni o'zim ham kiraman. O'zim ham ba'zi narsalarni o'rganaman. Lekin internetda ichida ming xil tarmoq bor. Masalan, million xil tarmoq bor. Yo'san o'zingga kerak bo'ladigan, sani hayotingga kerak bo'lgan tarmoqqa kir. Sen nima qilasan haligi kimdir xomonda yumayotganini tomosha qilib, yo bo'lmasa kimdir basharasiga turtirganini tomosha qilib, yo kimdir to'yda haligi yarim yalang'och bo'lib yaqinda ko'rib qoldim. Tavba qildim, astagfirullah deysiz. O'zini aktrisaman degan bir boshlovchi ekan o'zbek to'yida. Uni kiyimini ko'rman, yoqamishab qoldim. Shunchalik tubalashib ketdimi odamlarni? San'atkor, san'atkorman, qo'shib san'atkorman deb aytganman. Uni kiyimdan tomoshabin. Avvalambo bunda ham ayb emas. Buni o'sha to'yga taklif qilgan to'yxonaning egalarida ayb. Man qarshiman. Bozorda bor narsa oladi bugun. Yo. O'sha chunki to'y qilayotgan odamlar misol uchun. To'y kimga qilyapsan?
bu umurda bir marta bo'ladigan narsa. Sen kimga qilasan to'yni? Farzandingni baxtli bo'lish uchunmi? Yo'q, sen o'zingni ko'rsatish uchunmi? O'zingni ko'rsatish uchun ham mayli qil. Lekin misol uchun bu sen to'xonangga olib kelayotgan san'atkoring misol uchun. Yurish-turishi bilmaydigan xalqqa ardoqli san'atkor olib kelgan gap bo'lishi mumkin masalan. Yulduz Usmonovani olib borsin. Ozod Nazarbekov olib borsin. Borsa. Bir qancha borsa. Bir qancha san'atkorlarimiz bor. Lekin yo'q, shu internetda hali mashhur bo'lgan o'zini bir qanaqadir bir orqa shishgani bilanmi, yo'q bo'lmasa hali yarim yoz kiygan ko'ylagi bilanmi mashhur bo'lgan. Bu nimadan dalolat beradi? O'sha to'yxona egasi, ya'ni to'y qilayotgan odam intellektidan. Uni dunyo qarashdan. Ko'rdingmi ana mashina internetga kir. Sani bir kelajak hayotingda o'zgarishga bilim olish nuqtai nazaridan. Yo'q bo'lsam sen eshitmagan yaxshi gaplarni eshitadigan bo'lsang. Lekin shu kimdir hayotini ichiga kirib tashab, juda ham ko'p. Men kechada ham gapirib o'tdim. Qo'shni ichida blogerlarimiz ko'payib ketgan bo'lsa. Hali PR qilish bilan, balobatlar bilan shunaqa ekan, qancha podpischik ko'p bo'lsa, balobatlar qilsa, o'sha reklama qilayotgan odamlarning o'zi qaysir ma'noda ahmoq. Reklama qilasam, normalni ko'rsatuvga qir reklamani. Endi ular chiqishadi. Bular nimasini tomosha qilayman? Keyin men ham qiziqdim. Qani olib kel nimadir ekan bo'ladi. Bir fikr yo'q. Bir aniq bir dunyo qarash yo'q. Turgan bitgani taqlid. Taqlidni ham yomon formasi. Pornoga tortadi, pornoga. Ha. Bu qanaqasi bu? Men o'zimga ek ko'rmayman, misol uchun unaqa joyda, misol uchun to'yda ular bilan dasturxonda o'tirishgan. Yantam menga chiqib olib, men o'sha to'yga borsam, menga aql o'rgatadim. 2 yosh baxtli bo'lsam, o'zi ahvoli ham bo'lsa. Endi bir tomondan o'ylab, ayb bunda ham emas. Ayb buni to'yga taklif qilgan odamlarda. Ularga gapirsangiz, talab shunaqa bo'ladi dedi. Shunchalik maydalashib ketyapmizmi? Lekin hozirgi aytayotgan narsalaringiz to'g'ri, men rahmatli obdiga ham oson bir narsa aytdilar, bunaqa narsalar masalasida. Men kuzatishim bo'yicha men necha yil bo'ldi o'tganlariga haqiqat bo'lib chiqadi gaplar aytdilarki, bu bo'layotgan oldi qochdi narsalar, mafsumiy narsalar degandilar. Mafsumiyligi aniq bo'ldi. Chunki mana bugungi kunda internetga kirib biron bir shunaqa bachkan ovozini asani ko'ringdi, bir oydan keyin o'sha narsa yemaydi ham, ko'rinmaydi ham, yo'q ketadi. Lekin achinarlisi bo'lsa, u yildan yilga kamayishi ko'payib ketyapti. Eng achinarlisi bilasanmi nima? Buni qaysidir davlat tadbirlarida o'tirayotgan davlat tashkilotini ba'zi bir rahbarlari qo'llab-quvvatlayapti. Eng achinarlisi shu. Ularga qo'shilib ketyapti demak. Ha. Voy, nima chaqirgansan? Nima qiladi bo'lsa? Ya bu hozir trend deydi, bu hozir yoshlar ichida popular. Voy, baraka topib ko'r. Nimasi popularning? Nimasi bilan? Aqli bilanmi, idroki bilanmi? U kim bo'ldi? Zulfiya mukofotini oldimi u? Nima qildi u? Yo'q. Anaqa patvichi ko'p dedi. Qaysi tashkilot rahbarining gapimi shu? Patvichi ko'p. Patvichi hozir men ham yiqib yalang'och chiqib qolgan edim. Bunday qilib 2 marta so'kuv bo'lsam, menda ham millionta patvichi bo'ladi. Chunki odamlarga shu narsa kerak. Qaysi odamlarga? O'zi bo'lgan odamlarga. O'sha meni so'kishimmi? Yo'qsa yarim yalang'och yurishimmi? Ko'radigan odamlar ham bor. O'shalar bo'ladi. Men bilan senga o'xshagan odam lag bosmaydi hech qaysan. Nima qilish kerak degan savol tug'iladi. Odamlar nima qil tarbiyalaysan? Odamlar ota-ona tarbiyalaydi. Qanaqa tarbiyalaydi? Ota-onada telefon o'ynab o'tirsa, ona betda telefon o'ynab o'tirsa, bolasi anta telefon o'ynab o'tirsa. Anta sho'ring ko'rib buvisi shunda qarab o'tirsa, men bilan qachon gaplashadigan bo'ladi? Shumi? Nahotki virtual hayotga shunchalik kirib ketdikmi? Bu virtual hayot bizni boqmaydi-ku. Biz ishlashimiz kerak, mehnat qilishimiz kerak, yaratuvchi bo'lishimiz kerak, yaratishimiz kerak, oilamizni boqishimiz kerak-ku. Xo'p. Madiyobagi kino bilan, she'r bilan, so'z bilan, qo'shiq bilan bu tarbiyani, bu ma'naviyatni kirgizish mumkinmi, yo'qmi? Mumkin. Bu televiziyani qo'llaydi. Televiziya televiziyadan qilayotgan ishlar oxirgi paytda menga juda ham yoqmayapti. Aynan mana shunaqani qo'llab-quvvatlayapti bular. Istagan ko'rsatuvni ol. Hamma shular birinchi planda. Bu yoki yoshi 40 dan 50 dan 60 dan o'tgan odam yo'q.
Bunu öyle ki televizyon şöyle görmeydi bile televizyon. Bile umuma televizyon karayın. Bunu çünkü bile virtual hayat yaşadık o. Modern Sergili bu Uzbek ve Türk memurlar tarafından kurulayatken zamanavi ve kop tarmaklı turar joy macuması. Eko Bog, zamanavi bolalar bahçesi, sport macumaları, tibbiyot klinikası, kafe, restoran ve food courtlar. Bunların barchasi aynen mana shu macumalar. Bundan tashqari, mingga yaqin avtomobillar uchun mo'ljallangan maxsus yerosti avtomobil turargoh xizmatingizda. Keng va shinam terrasalar, savdo ko'ngilochar majmualari, Finlandiyadan keltirilgan zamonaviy liftlar, kamera nazorati hamda qorovul xizmatlari, bularning barchasi Oxygen Development kompaniyasining Modern Sergeli loyihasida. Modern Sergeli baxtli hayot kaliti. Hoziroq xonadon xarid qiling va 100% lik to'lov asosida 15% lik chegirmaga ega bo'ling. Shoshiling, xonadonlar soni cheklangan. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va batafsil ma'lumot ega bo'ling. Beriyotgan, qo'yayotgan serialdan tortib, qo'yayotgan ko'rsatuvgacha bir-biriga yopishmagan, bir-biriga o'xshamagan. Tomoshabinni nima qilib bo'lsa ham jalb qilib, baraka topib ko'r, tomoshabinni jalb qilish bunaqa yalang'och chiqish kerak emas-ku, tomoshabinni jalb qilish uchun. Qani bizani milliy mafkuramiz, qani sho'ring qurganda millat to'g'risida qayg'urar ekan, yo bo'lmasa mafkura to'g'risida qayg'urayotgan ijodkorlar qani? Nimaga chiqarmaysan ularni? Nimaga taklif qilmaysan ularni? Taklif qilsan yo'q deyotgan joyi yo'q ularning. Hozirgi bosib yondan eng hali men bekorga aytmadim. Taklitchi bo'lib ketyapmiz kundan kunga. Mana shu yoshlarni yurishtirishga ham, muomalasiga ham televizion juda katta ta'sir qilyapti. Televizion. U juda ham hali ko'pda ham buyoqqa keladi mana. Mana hali Vikingsda ochildi bizda. Bolalar keladi, o'qiladi. Bu qatga kelyapsan? Bu davlat tashkiloti. Shortiga kirish mumkinmi? Buning uchun qanaqa odam bo'lish kerak? 10 ta gap gapiradi, 10 tani ichida 8 tasi o'richa, 2 tasi o'zbekcha. Kimsan san sen? O'zbekman. Men qarshi emasman. Yo'q, ruscha gapir. Yo'q, o'zbekcha gapir. İki tilga xiyonat qilma unaqa. Bular hali ham tushunmaydi bular. Nima bo'ldi o'zi? Mustaqillikni nimalarga hali ham tushunmaydi. Davlat tili o'zbek tili bo'lgan hali ham tushunmaydi bular. Va ertaga sen nima bo'lasan? Sen hozir o'zing tilingni mustaqil o'rganmasang, o'zing tilingda yaxshilab bir fikr qilishni bilmasang, ertaga kim bo'lasan sen kelajakda? Qanaqa ijodkor bo'lasan? Qanaqa davlat rahbari bo'lasan? Sen o'zingni millatingni, tilingni bilmasang, urf-odatingni bilmasang, yurish-turishni bilmasang, soqol qo'ygan bilan turk bo'lib qolmaydi. Turk seriallariga soqol qo'yishadi. Hozir shunaqa. O'yinchi to'ydagi o'yinlar. Qayerdan chiqqan? Shunchalik achkalashib ketyapmiz. Lezingga o'ynaydimi? Turchiga o'ynaydimi? O'z to'yga bormasdimmi? Anchadan. To'yga borib yoqamni ushladim. Lezingga o'ynayapti. Bir erkim keldi, u menga qaradi, "Sani otang mabada gurji emasmi?" deyishimga. Qani, o'yna, lazga o'yna, anjom ko'rkalama, o'zimizni milliy o'yinlarimiz, raqslarimiz bor-ku. Qarg'alarga o'yna. O'yna nima? Yo haligi kuyov navkarlar ketyapti-yu, ana kelinniki kelishyapti. O'sha yerda ham shu. Qo'liga dastmolcha olib, turklarga o'sha liklab sarkalab mamlaq o'ynayapti. Orqasini liklatadimi aytganlar, kezilar bolalar bo'lsa. Yo tovba qildim, shunchalik maydalash ketyaptimi? Yana tan hali soqol qo'yib olishgan bundoq qil. Qo'y qo'yilgan bo'lsa soqol, soqol sunnat gap bo'lishi mumkin. Tan sunnati boshqa amallarga amal qilgin. Mana bu nimadan ketyapti? Bunga televizion aytdi. Televizion shunaqa narsalarni propaganda qiladi. Shu seriallarni propaganda qilyapti. O'zimiz seriallab olib borib boradigan bo'lsak, arzimagan pul beray, bechara ijodkor ishlamaydi. Yo'q deydi, sendan ko'ra men turk serialini olaman, sotib olaman, o'sha xalq ko'radi deydi. Xalq, qonni och xalq, nimani bersang ko'raveradi shu. Biroq millat to'g'risida, millati kelajakda qayg'uradigan ijodkor yo'qki tepada o'tirganlarda, misol uchun televizion rahbarlarda. To'xtat. Olib kelsin. Endi o'zbek telefilm hammasini qavram ola olmaydi. Kanallar ko'p hozir. Albatta tepadan shu byuro bo'lish kerak, mana buni qilasan, buni qilasan deydi. Serial olayotgan bolalar bilan gaplashsam, barakata nima nima olaqasan, nimaga bironta professional artsing yo'q. Oka nima qilay deydi. Berayotgan pulni arzimagan deydi. Men unga texnika olamanmi deydi. Ssenaristga pul beramanmi deydi. Operatorga pul beramanmi deydi. Yo aktyor aktrisaga pul beramanmi deydi.
Dekuart, mohir ustalar tanlovi. Shiori bilan tanilgan Dekuart kompaniyasi. Zamonaviy dekorativ qoplamalar, original ranglardagi lak bo'yoq materiallari, eshik, romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli Yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi. Dekuart kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib, uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarini ayamaydi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Dekuart mohir ustalar tanlovi. BT seriyasiga masalan 8 million, 10 million pul beryapti deydi. Qanaqa 8 million? Kamerani olgansan arendaga. Bir kun ish to'laysan kamerani. Hayda, xo'p shunaqaga olmaganda nima qilasan o'zi? Ama şunga o'qiganman, yashashim kerak-ku men deb. Yashaydigan bo'lsang, misol uchun, o'zingni o'zing vijdoningga qarshi ish chiqib yashaysan, qotgan mahsuloting yaxshi emas-ku. Ko'rsatayotgan mahsuloting yaxshi emas-ku. Qana qilib misol uchun mana qishloqni hayotim ko'rsatyapti. Qovus ichida aktrisa, labi do'tda ekan, makiyaj mamnaqa, tus soqadigan qiz. Qana qilib o'ynashi mumkin? Qana hayot? Qana haqiqat? Ha endi pul bergan chiqqan deydi. Ochiq pul berib chiqishadi. Pul berib chiqadi, 2-3 ta serialda sal anaqa bo'lgandan keyin, ana undan keyin to'yda boshlovchilik qiladi. Zrastvuyte, uvozhayemye, dami gospoda deb. Orqa mamlakat chiqqan, yarim milliondan ortiq chiqingan. Bularga shunga kerak televideniye. Endi faqat pulni ketdan yurib reyting olaman deb uni qovurish kerak emas-da. Reyting olaman deb. G'alatida hozir. Bu narsa o'z-o'zidan o'zini aksini ko'rsatyapti hozir. Yaqinda mana men. Mana kecha kelganingda o'sha Moskvadan keyin Richard og'ayni bilan gaplashib qoldik. Matyoqim yo'qam o'sha deb men gazetada mehmonxonada turibman bo'ldi. O'sha viloyatdan kelgan kap-katta kishilar deydi. Shurti kiyib olgan deydi. Ertalab nonushtaga tushyapti. Shorti kiyib olib, nonushtaga tushyapti. Kap-katta yoshi 45-50 kirgan bo'ldi. Yonida dedi, ayol o'tiribdi dedi. Ro'mol o'ragan, bolasi bilan u ham viloyatdan kelgan dedi. Oddiy bir etiket degan narsa bor misol uchun. Jamoa joyida shortida yurilmaydi. Shorti plyajda yuriladigan narsa. Cho'milish uchun borilgan narsa. Mana shahar dedi. Birontasiga hozir gapirgin. Bor o'zingni bilmaysanmi dedi. Chunki ishni ham bilmaymiz. Xolamaymiz. Halam yurimiz. Baholanki bongurlyapti, milliy mafkura, milliy qadriyatimizni e'zozlaylik. Hozir dunyoni hayoti globallashib ketadi. Bu ketadigan bo'lsak, biz ertaga tilimiz ham yo'qotamiz. Millatimiz ham yo'qotamiz. Hozir shunaqangi baralariga qaysir avlod paydo bo'lyapti hozir. O'zining tilini inkor qiladi. O'zbekligini or qiladi. Rusya gapirishadi, boshqa qilishadi. Men rus tiliga qarshi emasman. Lekin sen ertaga misol uchun shu mamlakatda yashaysanmi? Shu mamlakat fuqarosimisan? Sen avvalambor o'zing tilingni yaxshilab o'rgan. Ertaga misol uchun ma'lum bir joyda ishlaydigan bo'lsang, o'zing davlatingni bilmasang, o'zing milliy tilingni bilmasang, sen qanaqa ish yuritasan? Ana mana shu hollar achinarli. Xo'p, men ochiqni aytdim, ochiqchasiga gaplashib bo'lgandek. Ha, hali ko'proq gaplaringiz. Xo'p, kino haqida gaplashish davom etayotganimizda kino zallar, kino teatrlar haqida gap ochib o'tdingiz. Tomoshabin internetga sho'ng'ib ketgan degan fikrni ham aytdingiz. Bugun kino teatrlarimizni sanoqlilarini bilaman, borligini, bor edi. Xususiylashtirishga topshirildi, lekin topshirilgandan keyin uni kelajak haqida hech kim o'ylamadi. U yerda kino qo'yilyaptimi? Yo'q, boshqa ishlar qilinyaptimi? Bu bitta masala. Endi kinoga odamlar boradi, bormaydi. O'zi umuman kino teatrga odamlar nima uchun borardi? O'ttiga oladigan kayfni, o'ttiga oladigan oziqani televideniyadan yoki bo'lmasam internetdan olib bo'lmaydi, baribir kino zal degani. Bunga yana bir isbot, yaqinda bir tanishim taxminan 20-25-30 ming dollar xarajat qilib, uyiga o'ziga shaxsiy kino teatr qurdi. Demak, ehtiyoj bor, shaxsiy ehtiyoj. Kino teatrida, kino zalida, shunasida kino ko'rish niyati borlar bor. Bugun bizani kino teatrlarimizni shaxsiy xususiylashtirishga sotildi yoki berildi.
lekin kino faoliyati bilan shug'ullanmayotganlarni shaxsan guvohiman. Tikuv sex qo'ygan. To'g'ri. Buni kim kontrol qilish kerak aka? U ko'p mana tegida. Na avvalambor buni kecha sotilgani yo'q, yo'q bugun sotilgani yo'q. U 90-yillarda privatizatsiya degan so'z bor edi, ya'ni xususiylashtirish shu paytda sotilib ketgan hamma. Qonun bor belgilangan, xususiylashtirgandan keyin bir 3-4 yil davomida shu faoliyat bilan shug'ullanib, undan keyin bilganing qiladi. 3-4 yil davomida kontrol bo'lmagan, boshqa bo'lmagan. Kinolar bo'lmagan, o'z-o'zidan, ya'ni kino bo'lmagandan keyin o'z-o'zidan bular yopilib ketgan. Yopilgandan keyin uni binoni pulni to'lash kerak. Nalogi bor, boshqasi bor, to'lash kerak. Endi bu masalada menga qorong'i nimaga ishlamagan. Chunki nimaga tomoshabin nima uchun kinoteatrdan qochdi degan savol tug'iladi. Tomoshabin mana ilgari yaxshi edi dedi. Kattalarcha ilgari yaxshi. Ilgari tomoshabin uchun ermeli, ya'ni razvlechenie juda ham bo'lmagan, kam bo'lgan. Hozir aytayapman. Hozir bu narsani biz olishim kelajakda. Hozir kinoni shu axborga aytayapman, hamma internetdan ko'radi. Ertaga televizor ham xuddi shu ahvol bo'ladi. Chunki hamma virtual hayot kirib ketyapti. Bu zamon talabi shunaqa. Ertaga hech kim o'tirmaydi 2 soat, 3 soat televizor tegida, ani serialni ko'rib, masalan, axborotni ko'rish mumkin, yangilikni ko'rish. Yangilikni ham hozir hattoki internetda ko'rishyapti. Hammasini o'zini portallari bor. O'sha axborot 24 dan tortib, o'sha haligi dunyo axborot yangiliklari berilgan, hammasini o'zining platformasi bor. U ko'ra olmadim desa, shapka kiradi, ko'ryapti. Endi zamon orqa qaytarib bo'lmaydi. Zamon, ya'ni sifrovoy zamon rivojlangandan keyin shunaqa ekan. Lekin shunaqangi zamonda baribir millat millatligini saqlab qolish kerak. Xalq xalqini saqlab qolish kerak. Bitta xalq ikkinchisidan jipsiz ayqash-o'rash bo'lib ketish kerak emas. Millatlar yo'q ketish kerak emas. Buning paytda eng asosiy narsa nima? Milliy qadriyatlarni rivojlantirish kerak. Bu kinoteatr bormi, yo'qmi? Kinoteatr kirmaydi, chunki odam rivojlangan sari misol uchun yangilikni ko'proq bilgisi keladi. Ko'proq informatsiya olgisi keladi dunyodan. Ilgari informatsiya olish misol uchun faqat biz yoshimizda faqat televizorda misol uchun axborot yo'qsa yangiliklarni eshitardi dunyo. Hozir dunyoda nima o'tganini bilish uchun hozir shuning uchun telekompaniyalarni yangilik berayotgan paytda ko'pchilik ko'rmaydi. Chunki internetga kiradi, o'sha yerdan chiqayotgan istochnikdan, o'sha joydan chiqayotgan birinchi ma'lumotni o'zidan oladi. U ketguncha ketib bo'ladi, ko'rib bo'ladi. Uni hech kim ko'rmaydi. Men demoqchimanki, bu rivojlanish shu, buni to'xtatib bo'lmaydi bu narsa. Bundan misol uchun haligi 20 yil oldin elektr mashina chiqar ekan, faqat benzin emas, tok yurar ekan, hamma hayron qoladi, yo'q, shunaqa ham bo'lar ekanmi deb. Mana chiqdi-ku, yuribdi-ku. Uchyapti ham. Ilgari misol uchun syomka qilishadigan bo'lsa, hali kran olib kelishardi, yo'q bo'lsa operatorni tog'on tepasiga olib chiqishardi. Haligi, "Voy, men ololmayman, mana obyektivim yetmayapti, unga qilishardi." Hozir mana dronlar chiqdi-yu. Dronni bitta bosadi, butun shahar aylantirib syomka qilib kelib qo'ya qoladi shunday qilib. Ya'ni zamon rivojlanmoqda. Har zamon rivojlanmoqda kelsa, nimaga internetga qarshi degan savol berish mumkin. Internetga qarshi emasman. Men milliy qadriyatni yerga urishga qarshiman. Milliy mafkuramizni oyoq osti qilishiga qarshiman. Internetni o'rgansin, boshqa qilsin. Internet qanchalik bilim olsak, qanchalik ko'p o'rgansak, bizning millatimizga, xalqimizga shunchalik foyda bo'ladi kelajakda. Juda hali uchrashuv bor, uchrashuvlarga ko'p boramiz. Hozir mana xabaring bor, kino karvon degan bir loyihalar chiqdi. Hozir viloyatlarga borib, yangi filmlar premyer o'shata qo'yatmiz. Yoshlar bilan uchrashamiz, gaplashamiz, bu qilamiz. Bu qilinayotgan narsa nima? Nima uchun qilinmoqda? Hozir misol uchun tomoshabin kino kelyapti, kinoni o'zi boryapti tomoshabin oldiga. Mana bir qancha filmni aytaman, hozir ularning premyerasi Toshkentda bo'lgani yo'q, lekin viloyatda premyerasi qilib kelyapti. Nimaga? Ko'rsin shular. O'zbek kinosida bo'layotgan o'zgarish ko'rsin. Sal tafovutga farqi borsin. Bizi to'g'ri haligi Gollivud filmlariga o'xshab, yo'qsa Bollywood filmlariga o'xshab, jozibali spes effektlar qilmasmiz, boshqa qilmasmiz. Lekin bizi ishlayotgan filmlarimizni negizida milliy qadriyat bor. Hali hayotiy jadal so'zi o'zbekchilik bor. O'zbekchiligimizga putur yetmagan film ishlaymiz. Chunki bizning ideolog vakillarimiz, bizlar haqqimiz yo'q. Chunki biz xalqni puliga kino qilyapmiz.
Xalqi puliga kino qilgandan keyin xolasang, xolamay xalqqa xizmat qilgan kino qilish kerak. Xo'p, bachoq, bu hozir kino berilgandan keyin uni zidanasiga analogi bor, boshqasi bor deyapsiz-da. Bugun siz nafaqat kino sohasida yoki kino aktyorisiz, balki teatr aktyori hamsiz-da. Demak, mana shu ketishda teatrlarimiz ham shunaqa bo'lib ketadimi? Ya'ni xususiylashtirishga beriladi va u o'z-o'zidan o'zining imkonini to'ldira olmay ertaga o'ta tikuvchilik sifatida bo'ladi. Sir emas. Teatrga tomoshabin bormay qo'ygan. Tashkilotdan tashkilot yurib bilet tarqatsa, bu sir emas. Lekin bitta narsani hisobga olaylik deyman yo'qbiga. Andishali kelin degan spektakl bo'lsa, odam bosadi. Yana bitta narsa boy kino teatr haqida. Oka tondan tungacha muhabbat sinovlar qaytarib olganidi-yu kinodan. Nima yana qo'yib yubordik kinoni? Biz mana shunaqa filmlar eshitganmi, teatrni kino teatrni eshigi buzilib ketgan darajada ham kinolar bor edi-ku. Mana shu mustaqillikdan keyin bo'lgan voqealar bular. To'g'ri. Nimaga yo'q ruxsat bermayapsizlarmi yengil elplarga? Hatto bu yengil elplarda o'zbek kiydi-yu deyapmanda. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Mahalla aytganimdek, mahalla bemalol ishlasin, boshqa qilsin, hech kim qutqirayotgan joyi yo'q. Mana hozir mana panorama, o'zini xalqimiz tilaydigan panoramada bir qancha filmlar turibdi. Film o'zi ko'chadan odam yig'ib kelinmaydi. Kelinglar, kino ko'ringlar. Mana eshik ochib ko'r. Mana hozir aytaman. Oxirgi mana bo'lgan birinchi reys degan badiiy film bo'ldi. Ko'rdingmi? Qana 100% ko'rmadim, lekin bir ko'z yuritadaman. Mana ketyapman. Oxirgi premyeramiz. Juda ham ajoyib film chiqqan. Juda ham ajoyib film chiqqan. Oddiy bir o'zbek uchuvchisini qahramonligi to'g'risida juda yaxshi olishgan. Yosh rejissyor oldi, debyutant rejissyor Akrom degan yigit. Qoshim Arslonov oxirgi roli. O'z kinoda nuqtasini qo'yib ketdi shu film bilan, shu roli bilan. Endi tomoshabin kiryapti, kirmayaptimi seni? To'g'ri, u paytda eshikni sindiradigan darajada. Hali aytganimdek, tomoshabin uchun ruschasiga razvlechenie deydi, o'zbekchasiga ko'ngilochar. Ko'ngilochar. Narsalar ko'payib ketdi-da. Aytayapman, internetdan boshini ko'tarmayapti. O'sha eshiklar singan paytda internet bunaqa rivojlanmagan edi. O'sha muhabbat sinovlari paytida, tundan tonggacha paytida, dadam bo'yda degan filmlar, ana xolos, internet u darajada rivojlanmagan edi. Hozir internet shu darajada rivojlanib ketdiki, hozir internetga sho'ng'ib, bolasiga qaramayapti, yeriga qaramayapti. Kelinki 3 kun bo'lgan o'ylanganiga. Kelin-kuyov bir-biriga qaramayapti. Virtual hayot kirib ketgan. Keyin doktordagi borishadi. Ha, bizda farzand bo'lmayapti. Xafasan qatdan bo'lsin, san internet bilan ertaga kechgacha birga bo'lsang, shu bilan yotib, shu bilan tursang. Aytayapman, o'sha internetda foydali narsa ko'rganda deb bu ahvolga tushmasdi. Xo'p, qo'shilaman fikringizga. Gapingizga qo'shilaman. Yana bitta narsa aytib o'tdingiz, internet olam yaratganda. To'g'rimi? To'g'ri, internet olam odam yaratgan. No, internetga bu darajada sho'ng'ib ketadi. Endi bitta narsani aytaylik-da mana. Bos, pul ham o'lsin. Adargalanadi pullar. Mana shu men aytayotgan platforma yaratgan bolalar, shu yosh bolalar. Men ularning otlarini bilmayman. Durup, murup deganlari bor, masalan, milliarder, milliarder, 22 yoshda milliarder bo'libdi, balo bo'libdi. Sukir Bekir va yana bir bolalari bor. Hali ko'p emas, mendan yaxshi bilasizlar. Men yaqingacha haligi knopkali telefon tutardim. Telefonim buzilib qolgandan keyin roh bo'lsam buni zapchasi yo'q deyishdi. Keyin men mashinaga buni men ot qo'yib olganman, sapali telefon deb. Shuni olib berishdi. Ko'p ham ishlatmayman, buni bilmayman, onda-sonda o'qiydigan narsam o'sha yangiliklarni o'qiyman. Yangilik platformasiga yozib berishgan bolalar, mana ishxonamizdagi bolalarni, o'zimizning bolalarimizni yozib berishgan. Undan keyin haligi xalta korxonani o'zini Instagram, Telegram, Facebook narsalari bo'lish kerak ekan, o'shunaqani ochishgan, ba'zan shu Instagram nima tilmam kelishmaydi, ko'rdingmi? Facebook, Instagram mana shunaqa narsaga ba'zan shu haligi bo'layotgan jarayonlar to'g'risida informatsiya tariqasida berib turamiz. Men demoqchimanki, men gapirmadim ana. Oxirini kishim internet ham to'pi to'ri. Buni ham inson yaratgan. Inson bu darajada bu tomonga g'alatida misol edi.
Bu tomondan ham ketsa bo'ladi, bu tomondan ham ketsa bo'ladi. Mana oddiy misol aytaylik. Alloh taolo bandalarni mana yaratib qo'yibdi. Hamma narsani berib qo'yibdi qo'liga. Yo'lni ko'rsatib qo'yibdi. İstesen cenneti şu dünyada top. Lekin bu cennetin vaktinçelik bular. 50 yıl bular, 60 yıl bular, 100 yıl yaşarsan. 150 yıl buluşu mümkün. Bu cennet. Lekin ayvada bana misal için bu yol var. Yuvada baki cennet. Abadi cennet. Tanlaş bir kul. İnternetten okudun şuna kadar. Birif koyup sen gel tanlaş kokunu. Tanla halegen yolu in tanla. Bile malı şu mu? Bana. İlim organı şu mu? Bana. Kullanım olan için bana vurgen. Bir mezaka çekim aç mısın? Bana. Bayna ve çekim aç mısın? Bana. Şarım hayvası nasıl? Bana. Hale gelin ko. Lekin en açınanlıysa bu yolu tanımat kirli kundan kundan kopya git var. Tavsiye var mı? Tavsiye var. Var tavsiye. Birinci nöbette mesela her bir insan terbiyenin otasını onasından alır. Uyduki muhutta alır. Uyduki muhutta uzatış gerek. Uyduki misal için ana şu telefonga bo'lgan munosabat, internetga bo'lgan munosabatni uzatış gerek. Şu otalar, onalar. Eğer geleceğde misal için bar ota bilan ona nima uchun farzand, nima uchun o'g'il qiz qilar. Qariganda qaysi mana suyanchi bo'lishi. Bizning millatimizda odatimiz shunaqa. Biz qarigandan keyin qariyalar uyiga bormaymiz. Biz 18 yosh kirgandan keyin bolamizni bor endi arbaning o'ziga tortib ko'cha haydab bormaymiz. Biz tarbiyalaymiz, o'qitamiz, uylantiramiz, nabiralarga qaraymiz. Nabiralarning keyin nasibsi nabirasi qaraymiz. Qariganda shunga shularga suyanchi bo'lamiz. Endi bularga suyanchi bo'lishimiz uchun bular o'sha suyanchi bo'ladigan darajada tarbiya berish kerakmi? Biz o'zimiz ertadan kechgacha internetdan boshimizni ko'tarmasak, tarbiya bilan ishimiz bo'lmasa, nima yeyapti, nima ichyapti bilan xabarimiz bo'lmasa, kim bilan do'stlashyapti, kim bilan o'rtoqlashyapti bilan xabarimiz bo'lmasa, o'zimizdan sekin-sekin savollar kelib chiqaradi. Sen nima qilgan eding deydi. Bular yosh paytda tarbiya berganmisan? Ha sen çay içiyorken paytinde şu oğlun telefon oynuyorken payta kolayı bulmadın mı oğlum? Dasavanda çay içiyorken de telefon oynamaydı. Ne mi kuruyorsunuz oğlum? Kanı bir kurup koyuyorsunuz dedim. Kaycı yoldan ki tuvası. Ne mi geldi bundan? Dava akıllısın. Karı geldin ki manke karım yaptı. Onun için harbette ne mi dedi alaki? Yaş, ne kallı, meyvanı ek. Bunu parvarış kılış gerek mi? Onu kasılın iş için. Hop. Matyoq machon bo'zi uyli qanaqa? Xuddi shunaqami? Bu narsaga munosabat. Telefonlarga negativ. Yo, qanaqa ushab qolasiz bolalaringizni, navaralaringizni? Mana oldimda eng achinarlisi, men yo'g'imda o'ynashadi, kirishadi, boshqalishadi. Men kirishimni hammasi bekitadi. Men shunga ham xursand bo'laman. Hech bo'lmasa qo'rqar ekan ko'rib. Bilaman. O'g'lim ham, kelinim ham har kuni gap eshitadi. Telefonda deb. Navaraman. Ish telefonda. Doğru, bana gafım az yakması gibi mümkün mü lege? Ulan bir gün bana yaşım yeterdi. Uzun yetemem herhalde. Doğru, gafım yakmıyor hastalığı lege. Lekin bir gün bana yaşım yetkeniydi. Peşine gibi bursan, hatta şunu kıma geneceğim. Onu da keç bulur. Top, doğru. Ben de yok peki, ben az buradan sana etmek için ben ancadan beri ben suhbetdaşımla suhbetleşkenimde bu mavzuki kol oruma geldim. Hossiz menge islattı şu mavzunu. Şu mavzu hakkı diyem geplaşkın geldi. Bu savallarım içi de yok mavzuydu. Doğru gap yapardayız. Biz Uzbek bize milletimiz kan kanı gitsin gibi gitken ruf adatlarımız kız terbiye kılamız, oğul terbiye kılamız, şundeyi terbiye kılamız ki kendi terbiye kıyaylıkımızı ertege biz bunu karamağa muhtaç bu genimizde o uzun küçüğünü kurstadı. Yani kariyeler uyu hakkı da yapardayız. Bugün O'zbekistonda yo'q desek noto'g'ri bo'ladi. Mubolag'ali bo'ladi. Mubolag'ali bo'ladi. O'zbek onalari ham bor, o'zbek otalari ham bor, qariyalar uyida. Bunga aksariyat sabablar bugun o'sha ota-ona bo'lganlarimizni farzandli paytlarida yoki farzandlarini tarbiyalayotgan paytlarida bu darajada avjiga chiqmagan edi-ku internet. Nega ular ota-onasini olib borib qo'yadi? Keyin e'tibor berib zimdan kuzatsam, Matyoqov aka, imkoniyati borlar shunaqa qilyapti. Pulu borlar shunaqa qilyapti. Aksariyat bolalar uyida ham puli borlarning bolalari. Puli borlarning ota-onalari dedi domlada yoki qariya uyida.
bunga ham omil nima bo'la oladi? Qanaqa qilib biz bugun siz bilan shu mavzuda balkim 5 minut, balkim 6 minut, balkim 3 minut shug'ollanamiz. Keling, kimdir borib onasini qaytarib olib kelsin. Keling, kimdir otasini qaytarib olib kelsin. Bugun alam-ku bu. O'zbekligimiz uchun. Biz shu otasini, onasini o'marib qo'ygan yigit qizlarni aytaman-da. Ular qarimaydi deb o'ylaydi. Xalqimizda chiroyli ibora bor, qaytar dunyo deydi. Rivoyatda ham bor, to'sijda ham ko'p. Men eshitgansan. Qadimdan bo'lgan bu narsa misol. Ya'ni sen qanaqa tarbiya bersang farzandingga, o'sha narsa qaytib keladi. Men nima ochmasam ularni hammasi, demak, tarbiyasini yomon bergan bo'lsa kerak. Qaysi ma'noda o'zlari ham savobchi. Endi yana o'sha narsa ketiladi-da. Ya'ni millatimizni urf-odatlariga rioya qilmasdan, milliy qadriyatimizga amal qilmasdan shakllangan oilada bu muhit bo'lar. Shuncha aytaman, voy baraka topkurlar. Kimligini esdan chiqarmaylik. Shu uyda, o'sha xonadonda dini diyonat, milliy qadriyat degan tushunchalar bo'lgan emas. Agar shu bilan shakllanib, shu bilan sug'orilgan farzand hech qachon otasi bilan onasini olib qo'ymaydi o'tgan. Mana ildizi negizi qayerda? Men puldor bo'lishi mumkin, boybacha bo'lishi mumkin, lekin mafkura ong tili boshqacha. O'sha mafkura ong milliy urug' bilan sug'orilmagan. Yunchidan esa bizani ilgari misol uchun bo'lgan emas. Endi onda sonda bitta rivoyatda aytishadi, o'shanda ham o'sha ota bilan onani o'zi sababchi bo'lib qoladi, farzandi shunaqa nojo'ya chiqib qolishiga. Endi bu narsa hozir ko'payapti. Eng achinarlisi o'zbek millatiga mansub bo'lgan chollar, kampirlar. Ko'proq o'zbeklar tashkil qilyapti-da, rus juda ham kam. Chunki rus millatiga yo'lmasa ham boshqa millatlarga mansub bo'lgan yo'q unaqa ham. Biz endi ijodiy uchrashuvlarga, shularni ko'yini bir qaysir ma'noda olish uchun borib turamiz uchrashuvlarga. Ko'ramiz ham. Hammasiga uydagi muhit, oilaviy muhit sababchi. Har xil mazhabiy narsalar tarqagandan ko'ra mana shu hozir joy tarqatsin, siz kameraga qarab o'shalarga eting. Qaytarib olib kelishligini. Mana shu joyini kesib tarqatinglar ham kerak bo'lsa, sizlarni ham ulushinglar tegsin. Kimdir otasi, kimdir onasi zo'rlanib o'tiribdi o'sha podokonlikdami, yukunni sig'di besetkadami o'tirib, bolam kelsa zo'r bo'lardi, o'g'lim kelsa zo'r bo'lardi, qizim kelsa zo'r bo'lardi. Hech bo'lmasa navarlarim kelib, bujon, dodajon, yuring, men o'kitaman sizni desa yaxshi bo'lardi o'tirganlar bor. Chunki ularning yonlarida go'godek kelib xabar olib turadigan kimlardir borlar ham bor. Ularni oldiga kelishganda o'ksinadi yosh boladek, talpinadi yosh boladek o'sha ota onalarimiz. Mat yo'q bo'lganda o'shunaqalarni farzandlariga ikki og'iz bo'lsa ham nasihat deb tushuninglar, xolasanglar, taklif deb tushuninglar, xolasanglar, fikr deb tushuninglar marhamat. Ya'ni bu juda ham achinarli hol, bu to'g'risida gapirish. Chunki bizning millatimizga xos bo'lgan odat emas bu. Azar-azarda, hattoki qahatchilik, qiyinchilik paytida ham, urush paytlarida ham otalarini, onalarini bahvoga tashlab qo'yishgan emas. Shunda to'q zamonda, shunda erkin zamonda, shunda xur zamonda biz otalarimizni, onalarimizni mana shu qariyalar uyiga olib qo'yapmiz. Bu bechoralar yarim kosa ovqatga qonni to'yadigan payt, bir-birida nonga ertalab kech qonni to'yadigan payt. Nahotki shu darajaga tushib qolgan bo'lsa, aytishlar mumkin, yoshligimda tarbiya bermagan. Xo'p, ayb ulardan o'tgan bo'lsa ham, bar ularning qoni sizni tomiringizdan oqyapti-ku. Haligi aytishadi ota bobolarimiz, o'ng yuzingni urganga chap yuzingni tutib bergin deydi. Uni tagida olam olam ma'no bor. Sababiki men sizga yomonlik qilgan bo'lsa ham otangiz bilan onangiz, lekin avvalambor ota bilan ona yomonlik hech qachon bo'lib farzandiga ravo ko'rmaydi. Siz boring, oling. U sizni sizning so'zingizga, shirin gapingizga, ko'zidagi mehrga intizor. To'g'ri, davlat ularni
kam ko'zsiz boqyapti, qarayapti. Oshoqat berish mumkin, kim kecha berish mumkin. Lekin mehr faqat farzand beradi. Izidan chiqmasin. Jon ukajonlar, singiljonlar. Bir kun siz ham ana shularga o'xshab qaraysiz. Qayta dunyo degan narsa bor. Siz ham shu ahvolga tushib qolishga hech gap emas. Shuning uchun menda imkoniyat bor ekan shu fikrlarimni aytishga. Men sizlardan kerak bo'lsa yalarim iltimos qilardim. Hali ham kech emas. Baxtliligi bo'lsinglar. Qarisi bor uyi qarisi bo'ladi deysan. Ana shu sizning farzandlaringizga, sizning o'g'il-qizlaringizga milliy mafkura to'g'risida, milliy qadriyat to'g'risida ana shu qariyalar tushuntirib o'rgatishadi. Endi basit bu millatimizning orol nuqtasi, lekin juda ham bir buni ochiq aytadigan bo'lsak, mana shu oxirgi 10 yilda ko'paydi bu narsa. Ko'paygan kamayganlik 2 daraja. Hozirgi aytgan ma'lumotlar uchun, hozir aytgan tavsiyalar uchun, hozirgi bergan fikrlar uchun sizga alohida rahmat. Barcha tomosha qilganlarimiz nomidan balkim kimgadir ta'sir qilar. Hech bo'lmaganda sizni kuzatadigan astoydil muxlislaringiz bo'lganlar kimlargadir yetkazib qo'yishadi. Buning uchun alohida rahmat. Keyingi savolga o'taman Matyoqbek. Bir ma'lumotni men bilmasdim, bildim. Mana shu ma'lumot sizni hayotingizga nechog'liq bog'liq yoki aloqador O'zbekistonda filmlar shu avjiga chiqqan paytda orada bir Bamani deb aloqada tegi chizib gapiraman. Bamani bir film chiqdi. U filmni mag'zi, negizi Matyoq Machonov ekan. Farzandim filmi. Shu ma'lumot to'g'rimi, noto'g'rimi? Ya'ni g'oya sizniki ekan. To'g'ri. Qanchalik keyin uni Shuhrat Qahhor boyitganlar, boshqa qilganlar, badiylashtirganlar, lekin qanchalik bu sizga bevosita hayotingizga bog'liqmi? Qattan sizga bu ideya deydimi? G'oya qattan kelgan? Juda ham o'tkir narsalar bor o'tdi. Gapi bor har bitta epizodda o'tdi. Yo, bu to'g'ri, bu hayotiy voqealar deb eshitganman men ham. Sizga aloqador emas. Ha? Sizning hayotingiz. Yo'q, mening hayotimga aloqador emas. Endi men o'zi yapti ochig'i azgin resurs sifatida ham ishlash niyatim bor edi. Resurslardan o'zimni bir qisam degan. Men avvalambor bu teatr asari sifatida, ya'ni spektakl uchun pyesa sifatida men buni Milliy akademiya teatrida Erkin Xushvat degan dramaturg yigitimiz bor. Men shunga aytib bergan edim. Shuni yozgin, pyesa qilib bersang teatrimizni qo'yish niyatim bor edi. U yozdi, maslahatlashuv bu qilib yozdik. Xullas kalom shunaqa bo'ldiki, bizni teatrda qo'yish imkoniyati qaysi ma'noda bo'lmadi. Endi har qalay mani diplomimda aktyor degan so'z bor. Rejissyor degan so'z yo'q. Ishonch bildirishmadimi? Xullas kalom keyin buni Erkinga aytdim. O'zlaringga bir o'qitib qo'ylaringni. Keyin Marat akam Azimov o'qibdilar-da, yopishibdi shuni qo'yaman. Spektakl qilib qo'yishdi. Sensiz o'tmas kunlarim deb nom bilan. Bu ham nihoyatda bir o'z paytida mashhur bo'lgan spektakl. Kim bir kun ko'rsam, afishda Erkin Xushvatov asari hazil huzur qaytib, erkak hech bo'lmasa ham intervyu beryapti. Hech bo'lmasa ham g'oya muallifi Hatjon aka deb aytmaydinglarman dedim. Gap ochib jahlim chiqdi. Hech bo'lmasa men bundan pul so'rayotganim, boshqa otganim yo'q, har qalay men nuqtadan nuqtagacha yetib bergan. Keyin bu orada o'sha haligi Shuhrat Qahhor, Shuhrat akam, endi o'zimiz akamiz, ustozimiz, teatrda bir necha ishlaganmiz. Bitta film o'tgan edik, qaysir film. Shu orada ya'ni masalan ulfatlar bo'lsa kerak. Xullas qilib men aytdim. Shuhrat aka dedim, "Bitta yaxshi narsa bor, yozsangiz shuni olinglar" dedim. Voqeani aytib berdim. "Ammo u Hamza teatrda milliy teatr, okey, u meni qo'yam" dedim. "U unaqa qilgan, siz boshqacha qilasiz." Oyat dedim, yoqdi g'oya. Keyin olishdi. O'zing yo'q, men o'ynagan rol yo'q o'tdi. Ha,
Hakikaten ben oynayan rolü yok. Film halkını hayatım yoktu. Kevin'in farzantlar ikisini yam aldılar. Ben de açmayın ki benimle bağlı olmaz bu vakıya. Lekin bu vakıya Özbek milletine bir vasıta alakası var. Çünkü bunun aileyle iş gelmez, kur gelmez. Bu yüzden namı kundaşlar buluş gerek. Biz kundaşken sözü ne kadar da yaman kuramız. Ve hala ki kundaş, eğer manasını kılırken, sen benimle bir geliydi, kum kuradırken adamı aydılar. Bu da kundaş diken, goya iki katlılığını targıp kılıyor, diken neyse bu çünkü. Biz de halem şu neyse ki halem, Tor karacaydı. Tor karacaydı ne kadar da. Yani mağazı yapılırken mesela iki katlılığını targıp kılıyor, diken çünkü mümkün adamla. Yok ondanmaz. Bazı bir, bunu kuruş gerek bu. Misal için bazı bir misal için böyle uyuda böyle yakın nakış değiller. Böyle oylarının bızırıp getişi, kayser manada. Yani bir tasar küçüğü bağ mı değil mi anne misal için? Yavaş yavaş yiğit kızla turmuş kuradı. Bir iki ayı karamazsan misal için acış biterdi. Ne mi için? Sebap kanaka. Ben de maşımasım ona ikinci katın tiyisin, bala batarsın da. Bir hem kayser manada. Az bas kol ise kolu kitemiz de hazır ya da. Bu doğru bana da karış gerek bu nesilge. Kupa işlemiz bana. Kitap olası bulan, üçte bulasın kıynalı kaptı. Hani usturu attı, başka attı. Bu bir şeyler ne maksın? Üçte bulasını yetmezse, başka kımazsa. Anıtta misal için şerayeti var misal için. İkinci katın alamaydı. Oladırken bu ise katını dertlesini çıkardı. Çünkü bize de çünkü negatif cüleye. Şu takoz muhlisi bilasiz kızıkış attı. Belki ben kıyızgı yaşızgı muhasamastır. Lekin ben bir kekisizdi. Sizde katın ne işte? Mende hatunum bitti. İki de hatun kim kılışı mümkün? İki de hatunu sermayesi, şeriatı yazıp koyuptu. Kim hiç hatun kılıştı orası? Ben imkan etmiyorum, ben kılamıyorum ben. Lekin koyunumda erkek kişiyim ben. Bari bağır bu nasıl? Kendime kurup koyarlar. İstegen. En uzakam yetemem bari. Doğrusu ne çıkıyor? İstegen erkeği de böyle misal için. Muhabbat da, muhabbat değil mi? Muhabbat o aile, muhabbat bir mülk olacak. Bari bir erkek işi kaysa cöyde, kaysa tamamında kim burada kursa az gene yutulup koyadı bari. Şari tamamen. Misal için ben yutulamam, şari tamamen yutulamam. Yeri yok olsa, başka olsa ha. Kim ağzını görürüm ben. Nafsim, koluna kemiydi, koysa hiç makazan. Kolumuna kemiydi. Kolumuna kemiydi. Kolumuna kemiydi. Kolumuna kemiydi. Kulüden kilerde geldi istihalaklar, üyeler. Kandaşırı başka çakarıydı, hatının başka çakarıydı. Ve halen ki anıttı, yanıda, mesela atrapıda, şu beşere, ikide, ya mesela üçte balası ben farzanda kıynal batken ayol var. Bu ne mesela ama? Ben bu yapım targa kulüm batken noktaya nezat edemez. Umumun, kundaş sözü gibi, çünkü münasebet, bu şey sahibi sahibiyet tüzümünden kop ketken şu nasıl bize de. Bize haleye misal için bana 30 yıl buldu uzgarışımız. Başka bu oldu. Şimdi bunu hale ki ikinci hatırlığını bir modu sıfatlayam, işletedigam, bala batakılarigam. Böyle negatif halat, apkilişki sahipçi bakandı bu lalı. Kup yaplaşalımız, kup mülakat kılalım. Yapma açıda kup kızların kalbi de içi de ikinci hatırlığı böyle tiş. Arzusu var. Ne mi geldiğin sağlık oğlan? Ha mazada edildi. Bir kadar bir mette kellerdi. Uyu abi yerler dedi. Maşine abi yerler dedi. Ben kırınıyım ben. Aşağı katını kımıyım ben. Kellerdi. Padarka bilen kellerdi. Bir kadar bir mette. Bu sen iki mette dedi. Mazda koy dedi. Ha kereceydi bir tesim tuğalar ben dedi. Bu hayat zor koy dedi. Ana maşına hangi çünçelege. Şuna hangi kızlarında fikir payda buluşa. Şov biznesi vakilleri sahipçi. Özünü kuz kuz kılıp, özünü kılıp, makyajını kılıp, bala battar kılıp, özü ayakta kigen bu seyemeliğe yanıdan, özü uğurçanı bilmeseyem, yavaş abajay yudu bu rasmını koyup, tigi yazı koyup, yoğunsam, bana ma, ya şahs, haşu, eti, yok, mayakara, koy sen ki bırak. En açıdan neyse, şu internette, sen bana bana sıfatımı kur muydu? Uşanı kur. Yani ne makvattan o karıcı aldıydı. Vaysakar İzmali'ye kıvattım. Ki anı kurdu, ne makvattıydı. Bu yarım yalanlığa çıkarken plajda şortingi kupaylin kursa tuttu, kupaylin kursa tuttu, şortingi kursa tuttu. Hani iri bile manvaki çıkarken buna kurdu. Bolası gibi. Onda şu hayat kızım. Çünkü
sen bana bana suhbetimi içti, mağazını çakışken aklı yetmiydi. Lekin hani kupayliğinin rengi kanaka, şunaka kupayliğin, şunaka şortu alış gereken, onu aklı yetedi. Onun bu kızı orada. Bu da propaganda kılışadı ki. O zaman battı. İkinci hatırlayın, seriallarımızı tarif koyuvattı lekin. Ben serial kormayayım ben. Kormayan narsam doğrusu baka bir aramayayım ben. Aytapman o'zi kundosh, o'zi kundosh degan so'z hozir nimadan kelib chiqdi? Farzand degan filmdan kelib chiqdi. O'zi boshida nomi shuna kundosh edi. Men kundosh degan nom qo'yinsam, ya endi odamlar nima deb o'yladi, bunda qiladi, bunda qiladi deb ishlat ekan. Kundosh o'zi aslida yaxshi so'z ish bu. Yaxshi ma'no. Sen mana men birgalikda kun ko'ramiz. Ya'ni o'sha havon, o'sha oy tepasida, u yoq quyosh tepasida sen ham mana bahrama bo'lish haqqimiz bor bizning degan maqsadda ishlatiladi. To'g'ridan to'g'ri ma'no shunaqa. Yoshlikda misol uchun azaldan misol uchun bizning momolarimiz, bizni u avlodlarimiz to'g'ri tarbiya bergan. Balkim ikkinchi ayol bo'larsan, balkim uchinchi ayol bo'larsan. Bular uchun misol uchun unaqa hozir yetishadi-yu balaga, "Voy, bu qanaqasi?" degan narsa bo'lgan emas misol uchun. Hozir men ba'zi bir eshitamiz, bor shunaqalar. Otasini, onasini aytgani qilmasdan, "Ali nima dedi?" Yurak amri bilan emas, ko'z amri bilan uylangan yigit qizlarimiz bor. Buraga bormasdan ajrashib ketishibdi. Endi u bora uylanish kerak. Otasi bilan onasi o'tga betga boradi. Men ochiqini aytish kerak, men uylangan edim, biror turmush qilgan. Ha, uylangan. Yo'q, yo'q, kerak emas. To'xtasan, oldin bil, nima uchun uylangan, qanaqa uylangan, nima uchun ajrashgan, yo'q bo'lsa nima uchun turmushga chiqqan, nima uchun ajrashgan? Bula nima qilish kerak? Chunki bizada falsafamiz, filologiya nima deydi hali ichimizdagi anaqamiz shunchada shu darajada qotib qolgandi. Demak, turmushga chiqib ajrashdimi? Demak, bu aybdor. Uylanib ikkinchi xotin qilmoqchimi? Demak, bu aybdor. Men tilimdan tortasiz-ku, beraverib, mana shu masalada savol. Beraver, tajovuz. Nechta farzandingiz bor? 3ta. Ikkitasi o'g'il, ikkitasi qiz. Ikkita o'g'lim, bitta qizim bor. Kuyovingiz yoki farzandingiz, o'zingiz o'g'illaringiz mana shu holat qimoqchiligini maslahatdan hisob kelib qolsa nima qilasiz? Mani qizim o'zim bilan turadi. 3ta farzandi bilan men hech kimni toshotgan kelmaydi, mayli xudo o'zi. Men 12 yil bo'lganim misol uchun, men o'sha navarlarim 6 yosh, 4 yosh, 3 yosh paytda qayda borishganmilar. Chunki men bir umr qullik qilib o'tishim kerak. Men aybdorman qiz berganim uchun. Men qiz bergan uchun ayrim xabar olmaydi. Tamagir odamlarga men bilmadim, men ularga tosh qatmayman, keragi yo'q, keragi yo'q. Men o'sha qizim ham, o'sha 3ta farzandim ham, men o'zimni qo'limda, o'zimni qaramog'imda. Uylanaman desa-chi, yana bitta xotinga o'g'illaringiz misol uchun maslahatga kelsa. Qotirib qo'ysa? Qotirib qo'ysa. Uylanish uchun barobar borish kerak. Men aytaman misol uchun. Agar qotirib qo'yadigan bo'lsang, bunga bitta qoshiq olsang, bunga ham bitta qoshiq olasan. Bunga uy joy qilib berding, unga ham uy joy qilib berasan. Unga mashina olib berding, bunga ham mashina berasan. Bunga ham go'sht olding, bunga ham go'sht berasan. Xarajatingni hisobla, buyoqni hisobla. Torta olasan? Yo'q, torta olmasak ham. Bo'lmasam, bunday qilib yurgan. Shunchada ham aytganlar Rasululloh. Bittasi ma'qul. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam savol berishganda, kitobsa bo'ladimi? Ustozi bo'ladi, masalan, o'sha paytda o'sha sahobalar ichida Muhammadanlari bo'lgan bo'lsa kerak edi. Ikkita suv bo'ladimi? Uchta suv bo'ladimi? To'rtta suv bo'ladimi qilib? Ya, bu agar savob uchun qilgan bo'lsa, qancha farzandi bor, bechoralar bor, uysiz joysiz yurganlar. Qilinglar, olinglar shularni. Iblosinglar. Lekin medal ikkinchi tomoni ham bordi. Bola chaqani nasibasini yurdib. Ularga misol uchun bir oyda deylikki 2 kilo go'sht olib ketgan bo'lsang, endi ikkinchi ayolga o'ylandim deb, bularga shu go'shtni olib kelmay qo'ysang, yo bo'lmasam yarim kiloga tushirib qo'ysang, yo bo'lmasam uni uyidan chiqarib boshqasiga joylatirib, unga bu to'g'ri kelmaydi bu. Qotirib qo'y, gap bo'lishi mumkinmi? Shuni hozir farzandlaringizni qo'yib turaylik, bitta gap gapirdingiz. Sizchi desam, yo'q, men qo'limdan kelmaydi dedingiz. Lekin
Atiyakım Maçonov hakkında malumat yıkanımda şuna kadar fikir aldım ki başka aktörlerge, başka bu saha vakillerge nisbeten kinodan, tiyatrdan, bugün götürgen, reisliğiden bugün ketse, bugün onu yaşaş hayatı özgürmeydigen aktör Özbekistan'daki maliyevi taraflama değişti. O ketse gitmedi, yokat koymaydı. Normal yaşa uğradı diye malumat aldım. Doğru. İmkanatiz var iken, demek. Yok. İmkaniyat, misal için kanaka imkaniyat. Birinciden, ben kibirgen şaraitte, ikinci ayarım ben kibirayım, uyuyan tahtırım diyeyim. Kud düşün daha kalır. Kibirayım agenim nekin? Ali ki, bir khanelik khanelik kvartira abirişi mümkün. Ben uzun uzun aldım. Yaratken egem karab tuttut. Ben ertesi sual cevabı verişim kere. Nege baravar kriyle degen cöyleri var. Baralar kılabilirsiniz mi? Bunda? Şenerli. Hoş uğrunda az maliyevi narsala torsu gap ketken de bitti soğal. Ben ancak demir kiniydi. Aktör gelikke, kino ge, teatr ge tarihli odamla suhbat kısam beremeş soğal diyen değil mi? Hatta yok peki. Sizi fikirinizi bilmek için. Buram bir aktörü ben bilmiyim. Buram bir aktörü Allah'ın takilde bu demem. Ta kabirge 40 günge kadar bay bolib yaşayan. Demek ki bize de ona kadar. Boy bo'lib yashamaydi. Aynan mana shu sohasining orqasidan. Endi yo'q qo'shilmaysiz fikrimga. Yo'q qo'shilaman. 100% qo'shilaman. Endi bizda shunaqa-da, masalan, mana hozir Kinorboblar ijodiy uyushmasini raisi deyapsan. 380 dan oshiq a'zoyimiz bor. Buni yarmidan ko'pi pensiya yoshidagi odamlar. Kinochilarda stabilniy hali nima deydi hali? Har Oylik yok. Kino aktör, kino rejissör, kino senarist, kino dramat, yani kinonun başka sohalar. Ular kino işleşirken paytda muayene olishadi. Kino yil 12 ay olinmaydi. Bitta film uchun misol uchun deylik ki, rejissör 5 ay vaqt ketadi, operator misol uchun deylik 3 ay vaqt ketadi. Senaryo muallifini bir oylik vaqt ketadi, endi ular gonorar olishi mumkin. Aktyor esa 20 kun vaqt ketadi. Bitta kinoda 20 kun uchun muayana oladi, oylik oladi. Agar bir yilda bitta kino o'ynaydigan bo'lsa, 20 kunlik muayanaga 365 kun yashasa bo'ladimi? Kino ishidagi sistemani gapiryapsiz. Men umuman aktyorlar haqida gapiraman. Teatr aktyori bormi? Kino aktyori bormi? Aynan sohasidan kelib chiqqan. Moyana misol uchun mana bosib oylik ham teatr ham bundan ko'p to'g'ri, juda katta oylik. Misol uchun O'zbekiston xalq artisti janar bo'lsa 5 million oylik oladi. Uni misol uchun bola chaqasi bor, boshqasi bor. Endi nima qilsin? Davlat ham nima qilish kerak? 5 million o'zi qanaqa beradi misol uchun? Buning uchun nima qilish kerak degan savol tug'iladi. Xususiylashtirish kerakmi? Boshqa qilish kerakmi? Mana haligi har xil kulgi jamoalari bor-ku. Bular konsert qilishadi misol uchun. Konsert qilib pul topishadi bola. Yo, konsertdan pul topmaydi ular. To'ydan pul topadi. Xalq boqadi. Chunki O'zbekistonda konsert qilib pul top bo'lmaydi. 10 kun konsert beribdi, muncha pul ishlabdi, 20 kun konsert. Keyinchi bu yoqgacha. Mana shu to'y bor ekan. To'ydan tirichak qilib, to'ydan yashashadi. San'atkorlar. Xalqimiz ming rahmat, to'y qilib, bularni chaqirib, qo'liga 3-4 so'm pul berib, bularni boy qilib, ko'tiga mashina olyapti, qashqo'qasha imorat qilyapti. Ayting, amma ijod qilib, hay, ijod qilsam baraka topib, mayli, hammani orzu havosi bor. Lekin teatr ijod qilmayaptimi? Teatr atsa. Kino ijod qilmayaptimi? Men shuda endi. Biz to'yga bormaymiz-ku. To'yga chaqirishmaydi. Hozir hattoki davra oboradigan davra oboradiganlar bizga teatr atsidan chaqirishadi. Ular chaqirishmayapti. Hozir aytganda ya'ni yarim yolg'on uchragan blogerlar chaqirishyapti. Bizda hech bo'lmasa o'sha Gollivud, Bollywoodlarga o'xshagan sanoqli aktyorlarimiz bormi, hech bo'lmasa yaxshiroq deya oladigan. Mablag' topadiganmi yo ijod tomonidan? Yo'q, unaqalar yo'q. Demak, aktyorlikdan yaxshi mablag' topib bo'lmaydi. Yo'q. Men misol uchun bekitmayman. Ana qo'shimcha men biznes bilan shug'ullanganman. Nima uchun? 90-yil yilda 90 musaqirlikda ko'rganman. Juda qiyin ahvol edi. Uchta bolam bor. Boqishim kerak. Teatrda misol uchun ikki xonali uy turaman. Yunusobod, Yunusobod.
Yaxshi, buni ham teatr berganing uy. Ahvol chatoq, talonga narsa olamiz, pulimiz yo'q. Shu darajaga borib yetgan edik teatr ishlagan paytimda. 80 so'm oylik olaman. Qo'limga tergan sayin, o'zi 100 so'm oyligim bo'lsa, 80 so'm oylik nalog olib qol, 80 so'mdan 30 so'mi? Hali sud, put, uchta mayda-mayda bolalarim bor hammasi. Xotinim ishlamaydi, dekret o'tiribdi. Mani o'zim yonimda 5 ting pulim bo'lar. 5 ting, 10 ting pulim bo'lar. Shu bilan chiqib ketardim. Shu 5 ting, 10 ting bilan chiqardim. Avtobusda so'rim kelsa turardik. U paytda hali bilet sotgan kontroler bor, kontrol qatta. Avtobus oldidami? Orqasidami? Agar oldida bo'lsa orqasidan chiqamiz. Orqada bo'lsa oldidan chiqamiz. O'sha haligi aktyorlarning do'mi bo'lardi insobatda. G'aybulla Hojiyev, men, Alloh rahmat qilsin hammasini, Muhammadjon degan do'stimiz bor, bir teatrda ishlardik biz. Qara-qara qatta ekan, qatta ekan chiqardik. O'sha orqadan chiqdik, kontrol kelguncha Alaskiy tomonlarga yetib olardik. Kelib o'zaga tekshirmasdan tushib olardik. Keyin yana keyingi avtobus chiqardik. Mana shunaqa teatrga borardik. Qo'limizda 5 ting ekonom qildik. Shu to'lamadik. O'sha 5 tingga keyin 4 tilik pirojka olardik. Basit o'zidan o'z bo'lgan emas. Yo'q, uyoqli, yo'q, bu yoqli bo'lish kerak. Shunaqa ahvolda ishlaganmiz. Pirojka olib keladigan odam obro'li odam hisoblanadi. Xadraga chiqib, 4 tilik pirojka bor. U paytda 4 tilik bo'lardi. Gumma, hozir gumma deyishadi. U paytda uxu g'ulonos deyishadi. Shuni olib keladigan odam avtoritet odam bo'ladi. Nimaga? Ikkita o'ziga tekinga qolardi. Misolchi, mana ikkita pirojka bor. 8 ting bermaysan, 10 ting sen berasan. 10 ting anu beradi, 10 ting bu beradi, 10 ting beradi. Sekin yig'ilib, buni ikkita pirojka tekin bo'lib qoladi. Pirojka olib kelish obro'y. Men boraman, men bor, talash bo'lardi. ehtiyoj o'shanga yarasha edi. Hozirgi yoshdan ehtiyoj yo'q, hayotda bola. Birdaniga boyisa. Birdaniga yulduz bo'lsa. Iloj bo'lsa ishlamasa-da birdaniga yulduz bo'lib, yo'yamiz. Bunaqa bo'lmaydi, mehnat bor, hammasini tiy. O'shandan keyin mustaqillikdan keyin ahvol shunaqa bo'lgandan keyin majbur bo'lganman biznesga shug'ullanishga. Biznesni boshlashman bu ham g'alati bo'lgan. O'sha 90-yinchi yillarda Hindistonga birinchi marta shu o'zbek guruhasi alohida kinoga borganmiz. Alif Laylo yo Makkora degan. Bir qancha mashhur aktyorlar, Obid, Rahmonli, Mirza, men, Husan Sharipov Rahmonli, ancha muncha Tamara Shokirova Rahmonli, Oybarchin Bakirova Rahmonli bo'lib ketamiz. Borganmiz. Endi Obid bizgacha Said payti edi u paytda Ovchi degan filmda borib kelgan edi. Ya'ni bizdan oldin borib Hindiston ob-havosini bilargandi. Biz ketayotgan paytimizda endi ketadigan bo'ldik. Xursandmi? Birinchi marta chet elga chiqishimiz. Ungacha borganmiz endi Germaniya GDRga. Men buni olish kerak, buni olish kerak. Tirichilik bo'ladi, undoq bo'ladi. Uyimda barcha haligi kichkina kelib qolgan kostyumchi, min bo'lganmi, boshqasi bilan bir so'mga qilib bekitmayman. Hattoki shu paytda 30 ting bo'ladi. Naski. Saldatdan kelgan xaki rangli bir 30 tingdan bo'ladi naski. O'sha naskidan olman, nima qilishni bilmayman. Men bilmayman, nima narsa olib kelsa bo'ladi. Bu borib haligi hamma narsamizni sotdik. Bozorda turibmiz endi. Endi Obid Xudo rahmat qilsin, u bilgan ekan fotoapparatlar olib olgan. Fotoapparat yaxshi ketar ekan, bizga yetmagan, bilmaymiz uni. U fotoapparat sotib yotdi, rasmga oladi. Mirza bu yoqda to'ydan chiqqan qiyiqchalarni bosib olib ketgan ekan. Naskini ushlab turibman. Naski bunaqa qarasa hamma yalang'oq, naski kelgan odam yo'q. O'l jinnigan odam bo'lsa, naski deb olib keldi demaydi. Qarasa hamma nima qilaman boshim qotadi. Mana shuning uchun naskiga olib borgan. Mirsa yo'da qiyiqcha dedi, qiyiqchasi deb so'ramaydi. Keyin bir amallab xullas qolam. Tiz kelib qoldi endi sal ko'ynak kelgan galstuk qaragan. Bunday qarab naskini. Jo'robi dedi. Hayda tushunmadim san. Jo'robi bu naskimi degan ekan. Ha, jo'robi dedim. Bu jo'robi desam hind xalqining hayotda qiziq odati bordi.
bitta odam to'planib ikkinchisi kelsa, darro birdan go'jum ketadi. Xullas qalam Mirza ham mana shu artistcha qilib mana bunda ana qilsa, buni boshingga o'raysan, mana o'rasan bo'ladi, belingga boylasan bo'ladi. Qarab tasi tug'ilgan joylar musulmoni borgan shakli joynamozmi dedi. Joynamoz dedi. Namoz o'qisan ham bo'ladi dedi. Xullas qalam baqir chaqir qilib shu yerda sotib olib biraman qo'limga 3-4 pul tushdi dedi. 3-4 pul tushgandan keyin endi narsa olishing kerak-ku. Endi qurib ketgur. Ko'ra bozor kirgandan keyin, "Ey, bizda mamuncha, bizda muncha." O'sha paytda endi haligi savdo sotuv qilinayotgan paytlar ekan. Charm kurtkalar paydo bo'lgan. Qarasa charm kurtka bizanikidan 2 barobar arzon, charm plaj 2 barobar arzon. Shu o'zimizga narsa olmay, men shaxsan bolalarimga dikta narsa olgandek bo'ldim. Sotishga gap ochig'i 2 tik charm plaj olmadim. Sotgandan keyin hali pul o'lgur yoqib qoldi. Qarasam, yaxshigina hali kinodan topgan daromadimdan ancha ko'p daromad. Keyin shu biznesga qiziqib qoldim. Bu orada keyin hali Dubayga birikta oshtog'onlar ketadigan, menda pulim yo'q bu qildim. Qarz havola qilib, ulardan borib Dubayga borib, yana o'tga borib, hali fotoapparat, soat bor, shunaqa olib ketishar ekan. Olib borib sotib sekin-sekin biznesga kirishib ketdi. İşte ajramagan holatda. Endi bu paytda spektakllar ham qo'yilmasdi, odamlarda pul yo'q, qochgan edi, ishlardik, boshqa qilardik. Bir hafta o'z hisobimdan 2 oyda bir, 3 oyda bir Dubayga borib kelib, sekin-sekin mana shunday biznesga yo'lga qo'yib, keyin sekin biznesman ish boshlab ketganman. Men o'ziga yarasha ko'p ipodromlarda misol uchun chiqib sotardim narsalarni, odamlar ko'p narsalarni eshitardi. Bunday qilib shapkani bosirib ko'zingni taqib qolib, ovozimizga ko'zingni taqib turing. Voy sizlarni bozor ko'rmagan chiqqan, voy hey, piyakki, mana qarani bozor ko'rmagan chiqib o'tgan. Unaqalarni ham ko'rganmiz. Ustimizdan kulganlarni ham ko'rganmiz. Hayot shunaqa ekan bos. Mana shu haqida gaplashmoqchi edim. Siz hozirgi tomoshabin, hozirgi avlod o'sha Jahongir Ahmedov filmlarida, yana bir ikkita filmlarda ko'rib, Matyoqman Chonovni biladi. Lekin aslida mustaqillikdan avval yulduzlikni his qilgan aktyor ekansiz. Va ana shu mustaqillikdan oldin muzokarmaga yetgan video film deyishardi, lekin eshitishimga qaraganda buni nomi aslida dadamni qiz, dadasini qizimi bo'lgan ekan, shunaqa bo'lganmi? Yo'q. Otasini qizi degan mashhur spektakl bo'lgan teatrda. O'sha paytda 80-yinchi yillarda Milliy akademiya hozirgi Milliy upayda Hamza teatrida kelar qo'zg'olani bo'lsa, bizning teatrimizda otasini qizigan ikkita spektakl nihoyatda hit spektakl bo'lgan. Haligi o'sha haligi aytganingdek tomoshabin eshigini sindiradigan spektakl bo'lgan. O'zimiz ham rohat qilardik. Men misol uchun spektaklni deyarli o'rtasi chiqib borardim. O'zimga yarasha bir muxlislarim ko'p edi. Bari uchta so'z bor, avatsiya deyishadi-ku. Shu haligi qarsaklar bilan chiqib sahna bo'lmasa spektakl yarmi. Mashhur aktyorlar Murod Rajabov, Shirin Azizovlar o'ynashadi. Noila Toshkentboyevalar. Chiqqanimda nihoyatda bir qarshi olib shunaqa kasbimdan faxrlanardim. Onam rahmatli san'atni nihoyatda yaxshi ko'rgan bo'lganlardi. Bir necha yil ishlagandan keyin olib bormaysanmi? Nimalar qilasan? Olib borganimda faxrlanib ketganlar. Nihoyatda yaxshi ham bo'lam. Men o'sha paytlarda qiyinchilik uchragan paytda juda ko'p teatrdan ketaman. Haligi og'aylarim bor edi. Bittasi bozorku, bittasi yana tag'im haligi undan chiqadigan bazada ketaman. Desam Adam Rahmali endi o'zing bilasan, oilani boshlab u paytda haligi shu Yunusobodda 2 xonali uyda hali aytgan 4 yil pirashka yeb hatto insonda orzu-havas bo'ladi deganda onam rahmat aytardi, boram. Tashamagin, tashlayman, xafa bo'laman. Men bilasam qanaqa faxrlanaman sani, san'atkor bo'lganingdan. Onamning gapini san'atda qolib ketganman. Adam endi o'zing bilasan dedi. Og'ir paytda bo'lgan bu payt. Juda nihoyatda og'ir paytda bo'lgan. Men nima gapiryapman bu gapni? Hamma narsa, har bir qiyinchilikning rohati bor. Biz misol uchun o'zidan o'zini qo'yib qolganimiz yo'q misol. Voy siz juda bu qanaqasiz a? Dadalarga gapirasizda, siz anaqangiz sohani yaxshi bilasizda, siz katta oila olasizda, bu narsaga
Basit keçi kirib kelganim yo'q. Buni orqasida 40 yillik mehnatim yotibdi mana. 40 yillik. 40 yil ichida hali o'zim uchun bir kun dam olgan emasman. Mana bugun kechdim, faqat dam olaman. Yo'q. Odam bunaqa bo'lmas ekan. Dam olamiz. Vaqt soat kelgan. Faqat bir umrga dam olamiz. Hozir imkon bor ekan, qulingdan kelar ekan, yordam ber, ishla, mehnat qil. Oldin bola chaqa edi. Endi hozir navarlarni oyoqqa qo'yish kerak. Xushvat bersin Xudo. Birinchi bozor ko'rmagan yigitdan keyin olingan effekt va o'zingizni tutishingiz, ko'tara olishingiz. Endi u paytda unaqa haligi yugurib kelib eshikni sindirib qo'lni ko'tarib unaqa narsalar yo'q edi. Faqat shu narsa bo'lganki, bozor ko'rmagan yigit chiqqandan keyin bu qish paytida chiqqan 88-yil, 87-yil, 87-yil bo'lsa kerak. Shu u paytda qishlarda to'y bo'lmasdi, bahorga chiqib to'y bo'lardi. Bahordan boshlab. Bahordan boshlab teatrga meni so'rab keladiganlar bo'lgan. To'yga. Nimaga? Men u paytda to'yga bormasdim. Bir ikkita og'aylarimga ham aytganman. Bayqara to'yga chaqirishyapti, nima qilding? Sen qo'lingdan kelmaydi. Nimaga? Sen she'r yotashing kerak, undan bunaqa. Nima she'rsiz bo'lmaydimi? O'shanda hali Mahamajon degan og'aynimiz kelaman o'zim o'rgataman, kelar, salom alaykum qilar, bu qilar. O'sha ikkita uchta to'yga borgandan keyin to'y nima ekan, qanaqa ekan? Men maqtanishman bas, o'sha paytda bir yilga to'yga borib uchastka olganman. Rabochiy gorodok deyiladi o'sha yerda. Bir yilga to'yga qatnam, bir yilda to'yga qatnam. Hali ikki xonali uyda turganda, ey xudo, orzuim 5 xonali imoratim bo'lsa, 5 xonali kvartiram bo'lsa, katta bo'lgandan keyin ana ikkita o'g'lim bor, shu qizim uzatib yorsam, bitta o'g'lim bitta xonada xotini bilan bitta o'g'lim bitta xonada, bitta xonada men, bitta xonada navarlarim, bitta xona zol bo'lsa deb orzu qilardim-da. A to'yga 88-yil yozda boshlash va 89-yil usti shirindan imorat olganman. Bozorga imoratingizda o'sha? Yo'q, undan keyin nechtasini qurdik-ku. Usti shirin ko'chasida bo'lardi. 89-yil 1 yildan ham biz tashab imorat ko'tarib olganman. To'y orqasidan bo'lgan. Birinchi alohida xalqimizga rahmat deyish kerak. Men ham to'y orqasidan. Yo'q, men shuni aytaman misol uchun. Menga misol uchun bu imkoniyatni bergan, bu mablag'i bergan, bu hurmat qilgan, e'zoz qilgan xalqim bo'ladi. Shuning uchun men xalqimga xiyonat qiladigan darajada narsa o'ynamayman, qilmayman ham. Birinchi e'tirof mana shunday odamlarni talab bo'lgan ekan, tushundim. Mustaqillik davridan keyin, mustaqillik bo'lgandan keyin, ya'ni ozgina vaqt o'tib katta tanaffus bo'ldi, u darajada hech narsa qilmadingiz, lekin ketma-ketan o'sha xususiy filmlarda o'ynadingiz. Matyoq Machonovni men qaysidir ma'noda shu Murod aka bilan birga ketma-ketan yurdinglar-da, shunaqa davr vaqt bo'ldi. Bugun nimaga jim? Talab yo'qmi yo istak yo'qmi? Jim emas, takliflar ko'p. Bu takliflar meni qondirmayapti. Puldanmi? Men hali aytganimdek, yo'q, puldan emas. Men ko'p ham pul uchun xudoga shukr, men pulim bor, yetadi. Pul uchun men o'ynaydigan odam emasman-ku. Meni talabimga javob bermaydi. Men bu bilan xalq oldida chiqib nima deyman? Tomoshabinni oldi, xalqimiz oldi. Men o'zingga aytyapman. Mani shu darajaga xalqim olib keldi. E'tirof qildi. Mehnatim qadriga yetdi. To'yga chaqirdi. Xalq o'rtasidan o'ziga yarasha mablag' topdim, moddiy boylik topdim, imorat qildim, u qildim, bu qildim, biznesimni qildim, u qildim. O'sha rolim orqali misol. Endi men o'sha mavqega yetgan rollardan keyin undan keyin past narsadan o'yna olmayman. Demak, ssenariy dramaturgiyani sizga munosib yo'q. Yo'q. Kino men uchun yozilmaydi-ku. Misol uchun kinoda, misol uchun mana chiqayotgan kinolar bor. Mana bir kunlik to'y. O'tgan yil misol uchun kichkina bo'lsa bir kunlik to'y degan bir filmda o'ynadim. Kichkina bo'lsa ham o'zingga ma'qul misol uchun. Mana ko'rmadilaringiz. Hozir ko'rmagan ularingdan keyin qanaqa gapiraman. Undan keyin mana yaqinda haligi hozir
premiyası bo'lmadi, endi bo'ladi. Nomi hozir rabochiy nazvaniyasi, ishchi nomi ipak bo'ldi. Hozir shunaqa deyapmizki, onam ixtirosi bo'lsin deyapmiz. Yo'q bo'lsa qar bilgani par bilmasin deyapmiz. Komediya bo'ldi. O'tdi ham bir kichkinagina. Kim filmi? Ha? Kim filmi? Bu filmni Ilhom degan yigit oldi, familiyasi Magomed Sharipov degan yigit. Xullas, yosh rejissyorlar, kinoga endi kirib kelgan rejissyorlar, yosh ijodkorlar. Men o'ylayman, faqat mali karafeylar bilan ishlar ekan, unaqa ekan yo'q. Endi bizga mos keladigan rolni o'zi bo'lmayapti-da. Xo'p, obraz siz tortdimi? Nima tortdi o'sha kinoda o'ynashingizga? Obraz tortdi. O'sha kinodagi kichkina olib kiradigan misol uchun g'oyasi tortdi. O'sha tortish kerak. Tomoshabin menga aytadigan gapi bo'lishi kerak, kattaroq bo'lar ham kichkina bo'ladimi? Alini rus so'z bor, professional pozitsiyasi bo'lish kerak. Hani aytishadiku, hozir ba'zan qalam kuchi bor rol bo'lish kerak edi. Kuchi bor degan narsa shart emas, bosh qahramon bo'lishi. Kuchi bor kichkina rolda ham bo'lishi mumkin. Mana hozir 2-3 ta loyihalarimiz bor, xudo xolasa ishga tushyapti. Bo'lsin. Bersin, o'xshasin. Atyofiga geldiği savolim, ben sal tezkorroq yuradigan odamman-da, shunga boshida bermadim bu savolni. Matyoq Machonov bolaligiga qiziqtirib qoldi meni. Bolaligingizni eslagingiz keladimi, kelmaydimi? Kelishdi. Albatta esan keladi. Juda yaxshi o'tgan bolaligim. Alloh rahmat qilsin, otam bilan onam. Endi hammani otasi, onasi o'zigacha. Ota-onani yomoni bo'lmaydi. Aynisi bizning davrimizda. Biz 6 ta o'g'il bo'lganmiz. 6 ta o'g'il bo'lganmiz. Bitta otam ishlardi, rahmat. Otam bir shofir odam bo'lardi. Otam 41-yilda otam o'zi 7 yoshda g'irt yetim qolib ketganlar. Xorazm Xiva tumanida. Xorazm tug'ilganlar. Shu qahatchilik paytlari 30-yillarda. 7 yoshda otadan ham, odadan ham, akuka hammasi qirilib ketgan 30-yillarda. Amakini qo'lda qolganlar. Urush boshlanganda 12 yoshda ekanlar. 28-yil tug'ilgan bo'lsalar, urush boshlanganda ishchi kuchlari kerak bo'lgan, o'qiga, buqiga, dadam rahmatli go'dari odam bo'lganlar, 12 yosh bo'lsalar ham o'shani amakilari berib yuborgan. Men seni boqolmayman, bir odam bo'lasan. O'sha paytda hali yoshlarni Toshkentga butun hali 2-chi jahon urush paytida Rossiyadan kelgan zavod fabrikada ishlash uchun ish kuchi kerak edi. Butun viloyatdan mana shu yosh yigitlarni hammasini olib ketishdi. Ko'p aytadi, dadam rahmatli ham 12 yoshlarida 41-yil Toshkentga keldi. 4 yetim farzand bo'lib. Shunda ishlab, zavodda ishlab, urushdan keyin onam ham misol uchun bitta onalari bo'lgan. Akukalari alohida bo'lgan. Onamni bir qarindoshlari dadam rahmatli bilan birga ishlar ekan. Otam rahmatlini ko'rib, boshqa qilib keyin mana bir qarindoshim bor, shunga uylangan deb. Mana buvim rahmatligiga etib yaxshi yigit bor, g'irt yetim. Xullas qaram 50-yilda bular keyin turmush qurishgan ekan. Keyin akam, keyin men paydo bo'ldim. Demoqchimanki, 6 ta farzand edik. Bizda urushib talashib katta bo'lganmiz. Nihoyat. Bizda qiz bolaning ishi, o'g'il bolaning ishi degan narsa bo'lmasdi. Lekin hech esimdan chiqmaydi, bolalar o'qishardi. Bolalarim o'qilaring. Onam ko'p gapirardi. Onam san'at juda yaxshi ko'rardi o'zlari. Onam meni qo'limdan, onam aytardi, meni qo'limdan gitar qalam olib qo'ygan. Sizlar o'qilaring. O'qilaring. Hammamiz o'qishgan. Hammamiz olaman deb qilishgan, hammamiz o'qiganmiz. San'atga bitaman. Qolganlarim misol uchun akam rahmatli injener edilar. Yoshligini nihoyatda bir shunaqa eslaymanki bosdi. Qani qaytib kelsam shu paytga. Qani imkon bo'lsa borsam. Qo'msayman nihoyatda shu yoshliklarim. O'sha yalang'oy yurganlarimman. Onam yopgan nonlarini, tandirda yopgan nonlarini qo'limiz o'rtasida ariq cho'g'i. Shu ariqqa tashab suvga botirib yeyishlarimizni. Otam rahmatli o'tirganimizda, endi u paytda
kilo go'shti biroq yetkazishar. Hech esimdan chiqmaydi, yaxlagan go'sht. Adam olayotganda olib keladi, 2 kilo go'sht qog'ozga o'rab. Onam uni mana shunda mayda-mayda qilib 30 ga bo'lib qo'lardi. 6 bola bordi. 2 kilo go'shti 30 ga bo'lsa qanchadan chiqishi mumkin? Yarim barcha. Mashincha chiqadi. Suyagini alohida qo'yib qo'yadi. Mashincha. Shundan xot qilardi. Shukr qilib. Lekin Xudoga shukr, hammamiz sog'-salomat baqot o'tganmiz. Banan yemaganmiz. Apelsinni yemaganmiz. Lekin baqot o'tganmiz. Qattiq non yeganmiz. Makaron sho'rva ichganmiz. Mashhurda yeganmiz. Mashhurchini yeganmiz. Lekin sog'-salomatmiz. Allergiya emasmiz. Kasal emasmiz. Nozuvon emasmiz. Bu zamonning bolalari shunaqa edi. Hozir gamburger yedi. Ertaga qarasang, oshqozon ichidan chiqqan. Baraka top, o'zingni milliy ovqatingni yeyur. Men endi bular gamburger sotayotganlar ana qimoch emasman. Ana kechqurun kelganlarda otam o'tirmagancha biz qo'liga dasturxon uzatmasdik. O'z dasturxonda nom bilan ko'kat pokatdan boshqa yedigan narsani o'zi uyimizda qo'limiz bor, ko'kat ekardik o'zimiz ko'kpiyoz. Qishlarda chiqib yoshligimda ko'kpiyoz sotardim. U paytda plyonka bo'lmasdi, onam kuzda ekib qo'yardilar piyozlarni, mayda piyozni. Endi bahorda chiqib turadi barra bo'lib. Ustidan qoplar bilan yopib qo'yardik biz. Qor eski qanoq qoplar bo'lardi, yopib qo'yardi. Uni ochganingda shunda chiqib turardi barqol. Maytadan keyin uni sotishga borardik. Sotardik. Yuvib, sovuqlarda yuvib, o'zlari shunda chiroyli qilib beradi. Shuning uchun ham hozir bozorga tushadigan bo'lsam, ko'ka sotayotganlar bilan narxini so'ramayman. Boshini o'tkazganman deb o'zim. Endi savdolashmasdan olaman. Bering. Bilaman, ular sotayotgani yo'q. Ular olib kelib sotishyapti. Barba. Men mehnatim ham bor deb bilaman-da, ularning mehnati qanaqa degan. Otamiz qurilmaguncha mana shu 6 ta bola o'tirardik. Adam qani bismillah boshlaydi degan. Keyin ovqat ko'radi. O'shanda ham adam rahmatli qarab turardilar bizga. Chiqqan go'shti qanchacha bo'lsa ham okamga, menga, ukalar. Onam rahmatli adasi nima qilyapsiz? Siz ishga borasiz. Kishi bular yosh. Bular o'sish kerak. Ey bas. Juda ham qo'msayman yoshligim. Nima uchun qo'msayman deb o'ylaysiz ko'proq? Yana shu otamni, onamni bag'riga kirsam deyman. Yana ularga bir ko'yinlarni ola olmagan, xursand qila olmagan joylarim bo'lsa, yana xursand qilsam deyman. Bu xabarlarni ham yetkazgim keladi. Mana ota, men ham shuncha navaralik bo'ldim. Ularni ko'rmadiz, uylantirganlarim ko'rmadiz farzandlarimni degim keladi. Pushaymon odam o'ziga dushman deyishadi-yu, lekin Matyo Xmachonov degan aktyor, bugun zabardast aktyor, bugun shuncha mehnatlardan, chig'riqlardan o'tgan aktyor, yoshligida ko'katlar sotgan yoki bo'lmasam aktyorlikdan moliyaviy yetkaza olmaganligidan bizneslar qilgan, bugun yana bir maqtanib aytishimiz mumkin yoshlar, o'sha TikTokerlarda yuradiganlar uchun aytaman bu narsani, BMW'ni jipida yurgan aktyor, ota-onasiga nimalar qila olmagan, nimalar deyolmaganlaridan afsuslanadi. Yo'q, unaqa afsusim yo'q. Men qo'limdan kelgan narsani qildim. O'sha paytda qo'limdan nima kelgan bo'lsa, shuni qilganman. Ey muhimi, men ular bilan hajga borganman. Otamni, onamni hajga borganman. Umraga ham borganman, hajga ham borganman. Otamni, onamni. U paytda da bemalol edi. 90-yinchi yillarda. Judayam baxtli odam ekansiz. Judayam aka. Shuning uchun men o'ylaymanki, ular ham mendan rozi bo'lib ketishgan. Endi ota bilan ona har doim farzanddan rozi bo'ladi. Har doim. Chunki bizning zurriyatimiz-ku.
Koldan kemengeni koganı fakat dua kıyatımızdı. Başka kolumuzdan şeyse kemiydi. Matyok peki maksadlı ve maksatsız yaşayan odam murtasızdaki tafavut kanaka buladı. Fark. Maksatlı bu insanın has bugün hususiyat. Maksatsız bu hayvanın has bugün hususiyat. Fakat şuna tarif bir alayım. Maksatsız yaşayan odam hayvandan farkı yoktu. Maksat bu miydi hayvanı? Kanı tuysa bu oldu. Bugün kim bilemez. Bugün bir saat bile yaşayın. Keyin saatte belki kim geldi yem bulup yetişir mümkün. Maksatsız insan kudu şuna kabul eder. Kan akıl maksatsız yaşaş mümkün. Sen yok da atalı an verip koyuptu. Akıl verip koyuptu. Zakavat verip koyuptu. Köz verip koyuptu. Kulağı verip koyuptu. Kan akıl maksatsız bu yaşaş mümkün. Bugün cemiyetimizde 100% olsak hiç faizi de şuna maksatsız yaşayatkenler bari diye korum attı sizge. Yo, ben de buna negatif fikir yok. Fakat maksatını doğru anlayıp şunu almayarken yok dediğimiz var. O şeyleri çüntürüş gerek, yolu kursatış gerek bile. Mesela şey, şahsen bana atrafının yoklarının hepsinin maksatı var. Mamına mülakat koyduken yoklarının hepsinin maksatı var. Ali maksatı var. O şey tamamen intili var. Kıyım olsa ya. Kıynel otken olsa ya. Finans tamamından. Çünkü çok yaparsan bu turist. Ben özümü çok müsağlık kursatım öyle ki. Sanatı nonunu tapıyız cüdeyem ağır. Onu çidegenge çıkarken. Az non tapış. Onsa mı sağlıcı? Başka sakın ki. Mehnetiyle ki tapasa. Bunu ki ağır bulan. Çünkü şey etemem. Sen aldın avtoritet için işle. Avtoritet keyin senge işleyin. O şey avtoritet ki işler için malum bir mehnet tıkılış gerek o. Karı çileyen kurdu şuna kadı. O tabelen ona karı. O şey avtoritet için işler gerek o bile. Bunun için bir kanca nasıl var. Mehnet kılış gerek, pul topuş gerek, ucağı kılış gerek. Bolla terbiye etsen şuğurlanış gerek, bolla nermen terbiye kılış gerek. Ana çekin çekin. O şey farzantlarını ne varlığa aldı bu avtoritet ki aylanan. Avtoritet ki aylan yandan ki gün avtoritet münge hizmet kılan. Kariyeler uyuydu. Şüphagen bazı bir ona kollarımız, otokollarımız avtoritet için işleşmeyen bunlar. Kaysırman oldu. Halbuki bu başlık sorumuz değil. Şunun için insan yaşlık eden şu avtoritet için işleş gerek. Öyle sağladık avtoritet için. Ha. Çınarlı. Ben düzgün soruları yakını, yani şimdi soru vermek için, kolizge ben balta veremem. Ot kör balta. Tunkaneyem yaradı, temirreyem büzadı. Şunaka balta. Matyok Maçanov'a kayısı caylarını butagen bulardıyız. Hayatı dige, karakterini mi, utmuşanı mı, nimeler, nime yaman adı. Hiç kayısını butagen bana. Nege? Adam avalan bu burun kurması için özünü yakış görüş gerek. Ben özümü yakış görüyorum adamım. Demek ki kutkayan basam? Ben özüm için doğru kutmadı böyleyim. Çünkü hala ki balta bilsenem, teşi bilsenem, bütü diyen cahim yok. Bunu başkalı butasın. Geçerim sonra şimdi imkaniyat berilgende kimden geçerim sonra gen bular diyor ki gençler izdan mı? Ve kimlerden durma? Keçirim sonra şimkaniyat. Ben hal da olmuyor ki uzun ayıp bilsem albette bana için kek saklaşmaz. Albette bari keçirim sorayım ben. Aldın soramazsa ki mümkün değil. Matyok peki aldın keçirim soratmayan narsa ne miydi? Hazır soratmayan narsa ne mi? Şimdi aldın aldan endi johil deyillar deymiz. Ko'p qizdan aldab ketgan bo'lishi mumkin. Nima kerak bo'lsa simini sirni ochishi, uylanaman deb. Shuncha hozir balki kimdir ko'rib qolishi mumkin, kimdir ko'rib, "Ey didoring bo'lsin, meni bundoq qilsan" aldagan bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Lekin qaysi ma'noda? Hammasi yaxshilikka xizmat qilsin. Unaqaligi nihoyatda bir kechir bo'lmaydigan darajada buni. Gunoh ishida qo'ygan joyim yo'q.
kimgadir yolg'on gapirganman, kimgadir uylanaman deb uylanmagandirman, boshqa qilgandirman. Bu yosh edi bo'ladi bu narsalar. Siz mana ikkita savolni birdan beraman, javob berib turasiz, men muxlisdan keyin savollarga o'taman. Nech pul oylik olasiz va BMWni qaysi pulga olgansiz? Shunga javob berib turing. O'rtoqlar, sizlar qiziqtinglar boy BMW deganimga, shu savolga javob olib turaman, ungacha masalaga so'z. Qancha oylik olasiz va BMWni qaysi pulga olgansiz? Men oylikni ko'p joyda olaman, qaysi birini ayting? Hozirgi raislik lavozimizda. Raislik lavozimi oyligi 3 million. BMW narxi 300 million. Yo, BMW narxi 120 million, 1000 dollar. O'g'lim olib bergan. O'g'lim tadbirkor. Bu javob uchunmi yo haqiqatan shunaqa? Haqiqatan. 60 yoshim kirganda olib bergan. Ilohim. Rahmat o'g'a, javob uchun hammani farzandi shunaqa narsa olib bera oladigan farzandli bo'lsin. Men savollar rejissorimni saralab bergan Matyoq aka. Birinchidan o'qib-o'qib javob beraveraman. Siz menga qaramaysiz, kameraga qarab javob beraverasiz. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Men tayyorman, bemalol. Assalomu alaykum Jo'tka TV, ishlaringizga omad tilayman. Novosibirskdan salom ustozga. Savolim, Rossiyada kriminal serial chiqarsa, kriminal serialga chaqirsa kelarmidingiz bandit roliga? Hazil. Savol, javob uchun rahmat bilan. Tojim Muhammad Ashurov. Endi yaxshi asar bo'lgan bo'lsa, qanaqa qahramon bo'lishdan qat'iy nazar, hali ijobiy bo'ladimi, salbiy bo'ladimi? O'sha qahramon darajasiga olib chiqilgan bo'lsa, albatta o'ynayman. Musoliddin Komilov savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum Jo'tka TV ijodkorlari va hurmatli Matyoq Machonov. Siz o'ynagan filmlarni juda ham qiziqib kuzataman. Ayniqsa Bozor ko'rmagan yigit filmidagi rolingiz ajoyib chiqqan. Savol. Shuki endilikda nimaga hozirgi kunda, ya'ni shu kabi filmlar ishlamayapti? Shu haqida sizni fikringizni bilmoqchiman. Yo'q, nimaga ishlanyapti-ku? Mana Bozor ko'rmagandan keyin qancha chiqdi? Dadam bo'yda chiqdi, akam bo'yda chiqdi, ana xola chiqdi, men o'zim o'ynaganlar tilim qursin chiqdi. Va hokazo, va hokazolar. Demak, u darajada qoniqtirmayapti bular. Men bunaqa deb o'ylamayman. Farida Nazrullayeva savol beryaptilar. Assalomu alaykum Matyoq Machonov. Sizni juda ham hurmat qilaman. Savolim, nega kino sohasida ko'rinmay qoldingiz? Nega uzilishlar bo'ldi bunchalik? Muxlislaringiz, ayniqsa biz oilamiz bilan sizni sog'inib kutamiz va ko'ramiz. Javob uchun oldindan rahmat bilan Farida Nazrullayeva. Farida xon, e'tibor uchun ming rahmat. Tegirmon navbati bo'lgan narsa bor. Kino bizda juda ko'p, har hafta yangi kino chiqmaydi. Menga o'xshagan artistlar ham ko'p, tegirmon navbati bilan navbatimiz kelib qoladi, hozir xudo xohlasa chiqib qolarmiz, bo'lib qoladi. Muhabbat Mirkomilova. Assalomu alaykum ahli jamoa. Juda yaxshi qipsizlar, shu insonni suhbatga tortib, umrlari uzoq bo'lsin, sog' salomat bo'lib yursinlar. Meni savolim, madaniyat vaziri bo'lsalar ishni nimadan boshlagan bo'lardilar? Ya'ni nima rejalar qilardilar? Faqat artistlar uchun emas, xalq uchun va yoshi ulug' pensiyadagi sharoiti og'ir bo'lib qolgan san'atkorlar uchun nima yordam qilardilar? Muhabbat Mirkomilova. Muhabbatxon, men madaniyat vaziri bo'lishni ham orzu qilmayman. Ozodbek Nazarbekovga ham havas qilmayman. Chunki biz ijodkormiz. Balki bir nojo'ya gapirayotgan bo'lsam, o'rinsiz bo'lsa, ming bor uzr so'raysiz. San'atkor baribir san'atkorda. Bu vazirlik rahbarlari, buni boshqa kasbdirlar. Men o'zimni misol uchun bunaqangi o'rinda ko'rmayman. Ko'rganda nimadan qilishni gapni ochig'i bilmayman. Qanaqa nima yo qarilarga nima e'tirof qilish mumkin? Yosh o'tgan keksa san'atkorlarga. Ularni har doim diqqat markaziga olish kerak, boshqa qilish kerak. Davlatimiz nafaqa beryapti, nafaqa kamlik qilish mumkin qaysir ma'noda deb bu gapimiz bilan san'atda yurib nafaqaga chiqqanlar boshqa sohada nafaqaga chiqqanlardan qaysir ma'noda farq qilish kerak degan gapimizga qo'shilmayman. Bizda hamma nafaqaga chiqqanlar misol uchun birdek ko'rish kerak. U san'atkor bo'ladimi, injener bo'ladimi, o'qituvchi bo'ladimi? Men shaxsan men bularni avvalambor nafaqaga muhtoj qilmasdim. Har tomonlama. Moddiy tomondan ham, ma'naviy tomondan ham imkoni boricha qo'limdan kelgancha chunki inson qaragandan keyin albatta kimgadir suyanadi.
yoshida bilmaydim bu narsa. Qaraganingizdan keyin sezarkansiz. Qaysir ma'noda e'tiborga, qaysir ma'noda bir iliq so'zga, mayli qadimgi bobolarimizning bir so'zlari bor. Bug'doy noning bo'lmasin deydi. Bug'doy so'zing bo'lsin deydi. Shu ma'noda men birinchi navbatda ko'proq bir ma'naviy tomondan bularga e'tiborim qaratgan bo'lardim. Xo'p, Munojat Yo'lchiyeva deb nomlangan nomdan kelyapti savol. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Men Tuyoqov Machonovga savolim, birinchi raqamli savolim. Tushkunlikka tushib qolsangiz qanday chiqib ketasiz? Birinchi savollar. Tushkunlikka tushsam namoz o'qiyman. Nafl namozini o'qiyman. Rahmat. O'zingiz o'ynagan qaysi filmni? Ikkinchi savollar. O'zingiz o'ynagan qaysi filmni qayta-qayta ko'rasiz? Hech qaysini ko'rmayman. Nega? Yo'q, maxsus ko'rmayman-da men. Shuning bir mazza qiling, ush kinoni ko'ring. Endi bu o'ynalgan rollar, xuddi o'qilgan kitobga o'xshagan narsa. Kitob o'qib bo'lgandan keyin ham boshqatdan o'qiyman, boshqatdan o'qimayman demaysan-ku. O'zingizga o'qilgan kitobingizni gapirib bersa qana qabul qilasiz? Yomon o'ynab qo'ygansan, nima tayoq qildi o'g'anlaringizga gapirsa? Yo'q, yaxshi bo'lsa, yaxshi rahmat deyman. E'tirof uchun rahmat deyman. Rahmat shunchalik. E'tirof qilsan deyman. Yoqmagan rolingiz bormi? Bor. Ayting. Aytmayman. Rejissordan qo'rqasizmi? Qo'rqmayman. O'birsiz sizniki. Siz o'ynagansiz. Xo'p, eng yoqqan nima deyman o'zi? Hammasi yoqadi. Hammasining tagida meni mehnatim yotibdi. Nimaga yoqmagan rollarni etmadilar deb o'ylaysizlar? Fikrlaringizni qoldiringlar. Nima uchun etmadilar? Yo'q, siz aytasiz nimaga etmaganingiz. Yo'q. Mani shu rejissyor xafa bo'lmasin. Ha, shuncha rejissyor emas. O'sha filmda bosh rolni o'ynagan, o'sha filmga prodyuserlik qilgan. Mani uni kimligini aytmaymiz. Kerak-da, shunaqa bo'lib qolgandi. Bizda ham ba'zan shunaqa bo'lib qoladi. Maftuna Nuramanovna yozilganiga shunaqa. Assalomu alaykum. San'at va madaniyat institutining hozirgi kundagi chiqarayotgan kadrlarga fikringiz oldindan rahmat. Cho'tkitovga omad. Cho'tkilarga daromad tilar, rahmat. Maftuna xonga javob berasiz. Institut o'zining vazifasini qilyapti. Shunda chiqyapti. Endi qanaqa chiqishi domlalarga, institutga bog'liq emas. Talabaning o'ziga bog'liq. Talaba necha olib uni domla berayotgan bilimini qabul qildi, qilmadi. O'tdan kelib mana o'zbek kinosiga kelib chaqlanadi, boshqa qiladi. Endi o'tdan chiqayotganlarning hammasi rejissyor, hammasi aktyor, hammasi operator bo'ldigan gap emas misol uchun. O'shalardan misol uchun 10% o'zining kasbini davom ettirsa, bu institut yutuq hisoblanadi. Endi men baho berishga men ojizman, sababi men institut bilan yaqinligim, bog'liqligim yo'q. Lekin kino sohasiga berayotgan kadrlari misol uchun nihoyatda yaxshi. Hozir ancha-muncha yosh operatorlar yosh rejissyorlar kirib kelishdi. Nimaga bu gap gapiryapman? Mana yaqinda biz kino bapro ijodiy uyushmasi qo'sida Vatan timsollari degan bir serial yaratyapmiz. Buyuk ijodkorlarimiz, buyuk san'atkorlarimizni film mana bundan qilyapmiz. Bularni hammasini ana shu diplomant yoshlarga berganmiz. Ular bilan muloqot qilib ko'ryapmiz. Gulshan Davronova. Assalomu alaykum deb boshlaganlar. Sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Rollarni sevib tomosha qilamiz. Savol: rejissyor, aktyor taqdirlash marosimlarida nega Zulfiqor Musohovni chaqirishmadi? Filmlarini ham nominatsiyaga qo'yilmadi. So'ra olgan filmlardan yaxshi ko'ribdilar. Filmlari misol uchun o'zi agar bu kishi kino Oltin Xumo milliy kino taqdimoti to'g'risida gapirayotgan bo'lsalar, Oltin Xumo milliy kino taqdimotini o'tkazish o'zini nizomi bor. Nizomiga ko'ra, misol uchun, biz mana o'tgan yil o'tkazgan bo'lsak, 1 yil oldin ishlangan filmlarni, ya'ni premyerasi bo'lgan filmlarni, Zulfiqor Musohovni filmlarini, misol uchun, mana Hayrat degan filmlar nazarga olayotgan bo'lsalar, Hayrat degan badiiy filmlar mana bu yil bo'ladigan taqdimotga qo'yiladi. Endi buni men ajratmayman. Buni o'zi maxsus komissiya juri a'zolari tanlab olishadi. Kimga birinchi o'rin, kim eng yaxshi film, qaysi eng yaxshi aktyor, qaysi buni o'sha bizi pravleniya a'zolarimiz bor, 380 dan oshiq a'zolarimiz bor, o'shalarning gildiyalari bor. Har bir gildiya vakillari o'zining nomzodini ko'rsatadi juriga. Juri mana shu berilgan nomzodlarning ichida eng yaxshidan ularni qo'yishadi. Endi o'tgan yili ko'rilmagan sabab, o'tgan yili biz taklif qilganmiz, kelganingiz sababi onasi olamdan o'tib qolgan Zulfiqor. O'shanga bizni taqdimotimiz kela olmadi. Odil Umarov: assalomu alaykum, cho'tkitov xodimlarga omad tilayman. Matyoq aka, savolim uch qahramonlardan biri bo'lgan akalari haqida gapirib bersinlar. U kim bo'lgan? Akam emas. Mandan keyin u kim bo'lgan? Nimasini gapirib beraman shu? Alloh rahmat qilsin. Shu paytda shu jinoyatchini ushlayman deb
olamdan o'tdi. Nihoyatda bir odil, halol, pokiza yigit edi. Qurolsiz, qurolli jinoyatchiga qarshi olishuvga uch borib halok bo'lgan. Masjidga qo'yilgan haykal o'sha yerga qo'yilgan. Assalomu alaykum, iltimos savolimni o'qisangiz, Matyoqov aka yetkazib qo'ying. Bitta savol bor. Faqat rostini javob bersinlar. Sotqin kinosidagi soxta musulmon rolini o'ynaganlar. Lekin qachon haqiqiy musulmon odam rolini o'ynadilar? O'qni bilish, oqni bilish uchun qorani tushunish kerak. Lekin bizda faqat qora ko'rsatiladi. Qachon oqni, ya'ni chin iymonli inson rolini o'ynaydilar? Debdilar Shohruh Islomov. Men unaqa iymonsiz odamlar rolini o'ynamaganman. Men bilmadim bu Shohruh. Sotqinda. Sotqinda bu iymonsiz odam emas, adashgan odam. Bu birinchidan filmni yaxshilab bir muzohada qisir bo'lar ekan. Bu adashgan odam. Soxta musulmon emas. Soxta musulmon musulmonchilikni da'vo qilib, musulmonga xos bo'lmagan ishlar qiladigan odamni aytadi. Endi men nimaki rol o'ynagan bo'lsam, iymonsiz insonning rolini o'ynagan emasman. Hamma filmda, misol uchun, komediya bo'ladi, boshqa bo'ladi. Baribir iymonli. Bizning millatimiz ma'naviyatni putur yetadigan, bir iymonsiz qilib ko'rsatadigan narsani da'vat qilgan. Shu o'rinda bitta narsani aytib ketay. Juda ko'p. Men o'zim 5 vaqt namoz o'qiydigan odamman. Menga ham aytishgan bir ikkitalar. Tushunmaganlar, ilmsizlar. San'at harom deganlar. Nimaga asosan bunaqa deyapsan, ham bunaqa deyishgan, bunaqa deyishgan. Men ilmli odamlar bilan suhbatlashganman, gaplashganman hammasi bilan. Yani shart emas hozir kimlarga aytish. San'at harom deyish, biz qilayotgan ish harom deyish noto'g'ri. Biz qilayotgan ishi natijasiga qarab baho bering. Natijasi qanaqa bo'lyapti? Misol uchun mana o'zbek kinosida olinayotgan filmmi? Natijasi nimaga da'vat qilyapti? Da'vat nimaga nisbatan bo'lyapti? Ezgulikkami? Mehr oqibatkami? Ota-onani hurmat qilishkami? Millatni qadriga yetishkami? Hammasi nimasi buni harom? Shu o'rinda hozir haligi o'ynayotgan rollarni ham iymonsiz odamlarni rolini o'ynadingiz, iymonli odam rolini qanaqa o'yin? Men qancha rol o'ynayotgan hammasi iymonli odamlar. Buni oxirida natijasiga qarab baho berish kerak-ku. Biz qo'pol qilayotgan bo'lsak, qo'pol qilayotgan bo'lsak, menda xafa bo'lishmasin, ba'zi bir domlalarimiz, domlalar juma kuni qiladigan ma'ruzasini biz film orqali ko'rsatib beramiz. Bizga ham qaysi ma'noda ma'ruza? Qaysi kinoni aytasiz? Buzg'unchilikka da'vat qildi, yo'qsa yomonlikka da'vat qildi. Qaysi filmimizda shu narsa bor? O'shani xususiy studiyalarda olingan kino bo'lsin, boshqa negizida, tigida ezgulikka, yaxshilikka undovatdi-ku filmlar. Endi bu kamizga javobim xuddi shunaqa. Chunki men o'ynagan rollarim hech qaysida hali iymonsiz odamlarni aks ettirmaganman. Iymonsiz odam rolini o'ynagan emasman. Isil Jan ofisial deb yozilgan manzildan kelibdi. Assalomu alaykum. O'zbek kinosi qachon jahon miqyosidagi darajaga chiqadi? Qachongacha chet el kinolarini ko'rib yuraveramiz dedilar. Qachon shu odam o'zi kassadan kelib bilet sotib olsa, o'zbek kinosiga qo'shgan hissasi bo'ladi. O'shanda pul ko'payadi. O'zi bir tili, misol uchun bilet sotib olmagan bo'lsa kerak shu odam. Bizda hamma anaqamizda qachon chiqarasizlar? Qachon san bor kinoteatrdan bilet olasan o'zing? Nima kinoteatr yopilib ketadi? Bular bilet olmagandan, kirmagandan keyin. Uni kimdir ushlab turish kerak-ku. Kinoni ishlasang, kinoni ishlaganda kim sotib olmasa uni. Keyin oddiy gapirgan gapishi, novvoysan, nonni yopding. Nonni olib chiqib, misol uchun ko'chada sotib olsan, noningni kim olmasa. Qalatiku, keyin yetsak mahallada novvoy yo'q, novvoy yo'q. Novvoy bor, nega olmaysan nonni? Kino pul tikkandan keyin tag'in ham davlatimiz misol uchun pulni qaytariladigan deyotgan joyi yo'q. Boshqa mamlakatlarda mana o'sha rivojlangan davlatlar bor. Nihoyatda hayot darajasi nihoyatda yuqori. Norvegiya, Daniya, Shvetsiya,
Belgiya, Lüksemburg milliy kinosi bormi? Eshitganmisizlar? Bormi? Yo'q. Nimaga yo'q? Chunki kino pul turadi. Mablag' turadi. Davlatni puli ketadi unga. A biz kino qaysi davlatda bor kino? Kino nihoyatda qimmat san'at turadi. Tanam bizda hozir bor mana. Qo'shni mamlakatda boramiz, bilamiz u. Qo'shni mamlakatda ahvoli kinoligini qaragan bilib turamiz u nimaligini. Tanam davlatimiz beryapti, nima beryapti? Hal milliy mafkurani sal o'zgartirsin. Yoshlarimiz sal milliy qadriyat degan narsa tushunsa paydo bo'lsin. Sal o'zini tarixini, nima uchun tarixiy filmlar olaylik deyapti? Nima uchun jadidiyat to'g'risida filmlar olaylik? Sal tarixi bilaylik. Sal ilmni o'rganib, tarixi bilmasdan turib bugunga baho berib bo'lmaydi. Kelajakka qadam tashlab bo'lmaydi. Biz hali ham bo'lsa shu yerda qachon qilasizlar? Sen qachon qilasan? Sen tomoshabin bo'lib qarab turasan. Sen ham ki qil shu ishni. Manzur ek qilib gapiringmi? Bu kan tomoshabin. Yo'q, endi senga tegib ketmasin. Ya men qilmayman, kim qilganda yorvoraman. Yo'q, men senga emas, men sen orqali tomoshinga aytayapman. Javohir Jo'ranov. Savol beryotlar. Assalomu alaykum chotki ijodkorlari. Assalomu alaykum Matyoq aka. Savolim shundan iboratki, bugun kinoga juda katta e'tibor berilyapti. Shu bilan birgalikda juda ham katta o'zbek kinoga mablag' ajratilyapti. Faol a'zo sifatida javob bera olasizmi? Shu berilayotgan e'tibor, ajratilayotgan mablag' to'g'ri yo'naltirilyaptimi? Dedilar. To'g'ri. 100%. Ishoning. O'zi bosit bizda g'alatida mana. Hozir 36 million bo'ldikmi? 36 million aholi bo'ladigan bo'lsak, 36 million aholini hammasi rejissyor, hammasi ssenarist, hammasi artist. Senga kino qanaqa olishni ham o'rgatadi, senga qanaqa kino qilishni ham o'rgatadi. Senga misol uchun bir pasta bu albatta kinoga bo'lgan hurmat yaxshi, lekin misol ichiga kirib bilish kerak-da. Men yana tag'im shu odamlarga hammaga savol javob beraman. Bizda qaysi soha rivojlanib ketdi-ku, kinomiz orqada qolib ketdi. Bizda hamma soha baravar rivojlanyapti. Aqlli kino qilib qo'ysak, uni hazm qila olmaysan. Buning uchun sen ham aqling shu darajaga borib yetish kerak. Har bitta zamonda yashaydigan zamondoshi aqli kosasida taqozo qiladigan film yaratiladi. Hali ba'zi bor bizda ham shunaqa rejissyorlarimiz. Mani filmimizni bittada ko'rib bo'lmaydi, mani filmim 10 marta ko'rish kerak. Kechirasan, men tomoshabin bo'lsam, men seni film ma'nosini tushunish uchun 10 marta bilet olib kirishim kerak. Nima uchun men bitta olganda tushunish kerak emas kinoni? Endi bitta olganda tushunadigan qilsang, men tele ichida maishi deb bachkana bo'lib. Bachkana degan so'zi ma'nosini aytib beringlar menga. Nima degani bachkana? Xo'p, nima degani ekan? Men topa olmayman shu so'zni. Men o'zimni fikrimni aytsam bo'ladimi? Bo'ladi. Mana stakan bo'lsa, kamayib ketsa ham bachkana bo'ladi, toshib ketsa ham bachkana bo'ladi. Oltin o'rtalik bo'lsa to'g'ri bo'ladi, meni fikrim. Men qarashim shunaqa deyman. Yo, bachkana so'zining lug'atiy ma'nosi nimadan iborat? Lug'atiy ma'nosi esimdan chiqib qoldi hozir. Lekin bachkanachilikni men shuni hisoblayman. Hamma sohada, nafaqat san'atda. O'zi bizni bu dunyoga kelib yashashimiz o'zi bachkana. Hayotda o'zi bachkanalarning bori. Dunyo shunaqa bachkana bo'lib ketgan. Chunki inson borki hammasi ishlamasa, mehnat qilmasa, lekin rohat farog'atda yashasa. Bizda bir spektakl bo'lar. Avliyo, gunohkor avliyo degan. Rus yozuvchisi dramaturg Varfolomey asariga mansub. Uni Nab Abdurahmon degan rejissyor bor edi, hozir ketib qolgan, qo'ygan. Bosh rolda Murod akam Rajab o'ynadilar. Men u kishining kuyovini o'ynayman. Shunda bir shayton keladi, unga aytgan narsasi hammasini beradi. Ta yaxshi yashayapti. Ta Abliyo keladi, nima qilsan dedi. Men senga qancha narsa o'rgatib ketganingni, shularni qilmabsan ko'rsa, men qilmayman dedi. Sen aytgan narsani faqat azobdan boshim chiqmas ekan dedi. Mana qara hozir ko'rsan-u, mazza yashayapman dedi. Ha, sen ham bir orzu havosing bormi?
ozi xovos bo'lish kerak-ku deydi. Mana ozi xovosim dedi. Odamlar hamma dedi. Menga o'sha yashasin dedi. Ishxonaga borsin dedi. 2 soat borsin, ko'p emas dedi. Knopkalarni bossin dedi. Uyga borsin dedi. Pivasini ichsin, viskisini mazza qilib muzgani cho'milib yashasin dedi. Axir shu knopkalarni o'ylab topadigan odam bo'lish kerak-ku, uning uchun mehnat qilish kerak. Amerikada topursin dedi. Men o'ylab topmayman. O'shanga o'xshab bizda ham bilasanmi? Anular qilaversin. Men qilmayman dedi. Yaqinda bitta uchrashuvga bordik. Yaqinda emas, menga 1-2 yil qoldi. Men juda ham achinarli holat edi. Institutga. Ey, studentlarni uchrashuvga bordim. Bolalarga savol berdim. Yaxshi yashash uchun nima qilish kerak? Hayotdan yashashdan maqsad nima? Yashashni bolalarga savol. Yaxshi yashashdan maqsad edi pul bo'lish. Yaxshi yashash kerak. Yaxshi yashash nima? Shuning uchun har kuni restoranga borib maishat qilish bo'lib qilish. O'sha restoranga borish uchun pul topish kerak, odam puli bor deb. Odam menga pul beradi. Puli yo'li nima qilsin? Puli yo'li deydi, menga xizmat qilsin. Talaba shu javob beryapti. Student. Eng achinarlisi hozir bizlarning yoshlarimizda shunaqa fikr qiladigan yoshlar paydo bo'lyapti. Mana bu achinarli hol. Mana o'zbek kinosi ham, umuman ijodkor qiladigan ishi ham iloji boricha bunaqalarni yo'qotish kerak. Bunaqalarni tarbiyalash kerak. Yoshni odam tarbiyalasa bo'ladi hali. Birinchi navbatda buni uydagi, hali yana ham boshidagi gapimizga qaytib kelamiz-da. Uydagi, oiladagi muhitni o'zgartirish kerak. Biz haligi nima deydi haligi iste'molchiga aylanishimiz kerakmi? Biz yaratuvchi bo'lishimiz, bizning xalqimiz yaratuvchi bo'lgan. Biz yaratuvchi xalqqa avlodlarimiz. Oxirgi 20 yil, 30 yil ichida biz iste'molchiga aylanib qolganmiz. Ana qilsin, ana Amerika qilsin, Yaponiya qilsin, Rossiya qilsin. A sanchi. Sanga imkon beryapti-ku. Eshiklar ochildi-ku, hozir ochig'ini aytish kerak. Hozir 25 yildan keyingi, hozir men 5 yillik qilinayotgan davlatni chiqarayotgan qarorlar. Men boshqa sohani bilmayman. Kino to'g'risida boraylik. Kino to'g'risida deyarli har yili qaror chiqyapti. Har yili mablag' oshyapti. Nimaga? Har yili ko'plab yoshlar kelyapti. Nimaga? Ilgari o'zbek kinosida 1 yilda mana shu 25 yil ichida mustaqillikdan keyin 2ta 3ta film olinardi. Nimaga? Mablag' yo'q edi. Pul yo'q edi. Bizning tashkilotimiz ham yo'q edi, kinobro ijodiy uyushmasi yo'q bo'lib ketgan edi. Kino ishlaydigan rejissyorlar ko'p, operatorlar ko'p, ish yo'q. Hozir beryapti-ku. Qil. Chaynama bir-biringni. Sen ish bilan o'zingni ko'rsat. Isbot qil seniki zo'rligini. Men mablag' qilaman. Yo, seni temang kerak emas. Davlat pul berganiga davlat o'zining temasi bor. Mamu temada qilgin deyapti. Menga shu kerak deyapti. Mani g'oyammi, ideologiyammi, xalqqa yetkazish uchun mana bu temada qilib bergin menga deyapti. Mana senga pul deyapti. Sen nima haqqing bor uni bergan puliga? Yo, men bunga bunaqa tema, mana bunaqa olaman. Deyishga nima haqqing bor sen? Uyin kelgan ustiga sen aytasan, okey, mana pul. Menga menga 2 etajli imorat qilib bering deysan. U pulini olib, yo, men bu yerga 2 etaj emas, men bu yerga 1 etaj imorat quraman deysan. Yo, bo'lmasam 3 etaj, men keraman 3 etaj. Men sizdan 2 etaj so'rayapman. 3ta xona bo'lsin. Yo, men 3ta xonaga men bassenlar qilaman, u qilaman. Yo, kerak emas menga bassen. Chunki yetmaydi menga bassen puli. Ustiga bor Toshkent deysan. Kino ham o'ziga yarasha shunaqa muammolardan iborat. Tomoshabinni ham nafs chegarasi yo'q. Senga hali aytganingdek, misol uchun Gollivud filmlarini ko'rgansan, o'sha filmlarga o'xshagan film bo'lishini xohlaysan. Nimaga o'zbekcha qila olmaydi bu narsani? To'xta, bundan ildizini o'rgan, uni strukturasini o'zgan, mablag'ini o'rgan. Nima bo'yapti, qanaqa bo'yapti? 2 yoshli bolangga misol uchun 2ta
10 litre ichiling berib potmamni ko'tar deya olmaysan-ku. Tushunarli. Javob uchun katta rahmat. Muxlisdan kelgan savollarim yakuniga yetdi. Men har qanday inson bilan suhbat qilganimda beradigan navbatchi savollarim bor. Shu savollarga javob berasiz degan umidim yo'q emas. Atoyxobiga men siz bilan suhbat qilishga kelishganimdan beri suhbat qilganimiz vaqtiga qadar hayolingizdanmi, ko'nglingizdanmi o'tkizgan biron bir mavzu yoki biron bir savol bor edi? O'sha savolni men bermagan savol bo'ldimi? Bo'ldi. Qaysi mavzu edi u? O'zbek yoshlari qanaqa bo'lish kerak? Degan savol bergan edim. Men javob bergan bo'lardim. Hozirgi zamon o'zbek yoshlari qanaqa bo'lish kerak? Hozirgi zamon o'zbek yoshlari misol uchun birinchi navbatda qaysi millat vakilligini esdan chiqarish kerak emas. Qaysi millat vakili? Bu millat kim o'zi? Dunyo sivilizatsiyasiga qanaqa bir o'rin qoldirgan bu millat? Imom Buxoriylar, Abu Ali ibn Sinolar, Abu Rayhonlar avlodimizmi? Mana juda ham ko'p gapirishadi. Renessans degan so'z. Mana ham juda ham ko'p shoshib aytaman shuni. Uyg'onish davri. Mana birinchi renessans davri deymiz. Ya'ni sharq renessansi. Imom Buxoriylar, Abu Ali ibn Sinolar, Abu Rayhon Beruniylar, Al-Xorazmiylar. Men sharq renessansi to'g'risida gapiryapman. Uyg'onish davri. Ikkinchi renessans bo'lsa-da Alisher Navoiylar, Amir Temurlar, Ulug'beklar, Boburlar. Uchinchi renessans boshlanmoqda. Bular hammasini yo'qqa chiqarishdi 37 yilda. Alvoniylar, Minavar qorilar, Usmon Nosirlar, hokaz Abdulla Qodiriylar. Endi hozirgi misol uchun zamonaviy o'zbek yoshlari misol uchun avvalambor kimni avlodi, kimni nasl-nasabini esdan chiqarish kerakmi? Bu bir. Undan keyin o'ziga o'zi savol berish kerak. Men bu dunyoga nima uchun keldim? Nima qoldirishim kerak? Nima uchun yashayapman degan 3 savolga javob topsa o'rinli. Hayot nihoyatda bizni o'zgarib ketadi. Bizning jamiyatimiz o'zgaradi. Haligi mayda men bu internet olamiga kirib, maydalashib Mishallarga o'xshab, birovni kupalligini, birovni shortigini, birovni anonsini, birovni mashinasini, mashina olib berdim odamga, mashina olib berdim tog'amga, mana qildim, undoq qildim, podpischik qilinglar, layk bosinglar. Biz Allohning laykini bosaylik. Biz Allohning laykini yig'aylik. Alloh nimaga o'rgatadi? Alloh avvalambor inson insonning qadrini ulug'lashga iymonga o'rgatadi. Iymonli odam kim? İmanlı adam uzun utmuşunu, uzun avladını, isten çıkarmak adam böyle. İmanlı adam böyleylik. O yüzden de hayatımız türlü başka çok kötü. Şunlar. Ben bergen sorular içi de sizge makul kime yani? Yok, ona kadar yok. Hamas makul. Bugün günde faaliyet yürütüyorken bizge okşa gelirler için farklı diyen bu sekmeli. Yaman taraf olsun, yakış taraf olsun. Aynen bizim faaliyetimiz kötü kötü hakkında fikiriz. Boshqalardan farqi minus plus taraflari. Men juda ham xolardim. Mana hozir birinchi navbatda obyektiv yondashayotganingni. Undan keyin men nazarimda auditoriyani ko'paytirish kerak. Faqat san'at sohasida emas, boshqa sohada ham. Undan keyin faqat bir mashhur bo'lgan insonlarni emas. Mashhurlikka erishmoqchi bo'lgan insonlarni emas. Hali aytganingdek, kechirasan, shu qariyalar uyiga nima uchun qariyalar uyiga tushib qoldi? Balki shuni ham bir hayoti ibrat sifatida kerakdir. Men o'ylaymanki, bunaqangi mashhurlarga, ularga portallardan, shunaqa intervyulardan bir ibrat sifatida foydalanish kerak. Mana o'quvching, kuzatuvching o'ziga bir qaysir yaxshi ma'noda bir xulosa chiqarish kerakdi. Ha, demak, men bunaqa bo'lishim kerak ekan, demak, bunaqa bo'lishim kerak ekan. Shuning uchun Men nazarimda buni intervyu oladiganlaringni auditoriyasini ko'paytirishing kerak. Faqat haligi ijodkorlar bilan chegaralanib qolish kerak emas deb o'ylayman. Har kim chotki TV'ni kuzatuvchilariga ular qiziq emas bo'lishi mumkin, lekin men nazarimda nihoyatda qiziq, nihoyatda bular uchun ibrat bo'ladigan shaxslar juda ham ko'p kimsalar. Ana o'zing aytding. Men keyingi safar uchrashuvni albatta shu qariyalarga tushib qolgan bir ayolmi, bir cholmi, shu to'g'risida qilgan bo'lardi.
Hurmat yok bir kez bizim aynen uzunumuz kanalımızı çöktü gitti ve istedik soğukasız ki bu muhlisler gibi kursatıp koyuşumuz mümkün. Uzun yıllar için kandaydı brand yıllarını düşürüm bana şunu yıkılmak için bu şeyler. Artık o yer kampanyasıyla müracaat kılıçlar mümkün. Bana bundaki brandlar düşürülüyor yani bizim de bana çöktü gitti bana. Fakat düşürülüyor bana şu soğukalarımız aynen sizge takdim etmemiz. Rahmet, rahmet, sağ ol iyiler. Soğuk alış nihayet de yakışı. O zaman içeriyor. Mumun mumunge, onda sonda şuna kendi bir savuyan kutuş gerek, hadiye kutuş gerek. Yine hadiyemiz Plan BB kampanyasından, cemuasından. Bu farzandlı buluştukunu rejeleştirmekler için ve sağlam insanlar için faydalanış mümkün bu gelinlerse. Yani kimyavi vasıtlar, tabii vasıtı faydalanışız mümkün ve tavsiye kılışız mümkün başkaları. Yani Plan BB aynen uzdan. Hazır bir tane abiramı uylantırış arabası durdum. Ulege nihayet az kurtarken. Kakras, kakras. Bu üstüde anakası nihayet çıralı. İçide nasıl var mı? Var, var, var. Var mı? Kursan buladı mı? Bimala, bimala kursu buladı. Harxil vitaminler turlari bor. Kuzatuvchilar ko'ringlar, bor ekan. Bular aldamaydi. Bular chotki ishlashadi bular. Plan Baby o'zga murojaat qilishingiz mumkin va albatta yana biz ochib qo'yaylik, uyda ochib qo'yaylik, maylimi? Xohlaganingiz sizniki bu sovg'a. Xohlasangiz unaqasi ko'chlar ekan. Qanaqasi? Oldida berib turing. Unaqasimi? Ha. Ha, bunaqa ekan. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'ringlar, buning ichida ancha-muncha narsa bor ekan, lekin rost haqiqat ekan. Bazalarga o'xshab aldamasa ekan bular. Xo'p, sovg'alarimizni davom ettiramiz. Modern Sergeli loyihasidan Matyoqbiga men shaxsan o'zim borib ko'rdim. Bu jamoani ham, bu kompaniyani ham juda ham chiroyli shinam uylar qurishyapti. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin bizning nomimizdan. Sizga juda ham sezilarli chegirmalari bor. Yo'q, 15% chegirma bor. Modern Sergeli loyihasidan ko'p qavatli uylar xarid qilishingiz mumkin. Navrlaringizga ham, farzandlaringizga ham. Juda ham yaxshi. Mashina bozori atrofida bemalol borasiz. Yo, yaxshi. Aytayapman-ku, bitta navaram uylantirish tarafida edik, albatta. Hamma sizga bo'lsa bo'lib qolar. Rahmat sizlarga. Endi uylantirish to'yini boshlagan ekansiz, demak, aniq bilaman, etiketlarni epiqaga keltirishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun siz bemalol Dekuart kompaniyasiga murojaat qilishingiz mumkin. Eng zo'r haqiqiy bo'yoqlarni sizga yetkazishlari mumkin. Dekuart kompaniyasi aynan sizni ham mana shu sovg'ani taqdirlashadi. Dekuart kompaniyasiga murojaat qiling va uyingizning eng dodasini remontini mana shular bilan foydalanib mahsulotlarni qilishingiz mumkin. Dekuart. Rahmat. Sog' bo'lasin, salomat bo'lasin. Chiqilib, yaxshi ham shunaqangi bir xomiylar bor ekan. Naqalar xomiylarni evaziga butun dunyo praktikasida qo'llanadigan narsa, shunaqangi katta-katta chiroyli loyihalar albatta shunaqangi xomiylari bo'lish kerak. Men bundan keyin sizlarni mana shunaqa ko'rsatuvlaringa xomiylar qator turib navbat turishini xohlardim. Buning uchun sidqidildan halol mehnat qilsalaring albatta natijaga erishasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlarga esa ko'rishguncha sog' bo'linglar deyman. Demak, chotki TV kanali, ismim Abdulvosit. Kelasi safar yana mehmon tanlaymiz va ko'rishamiz. Bundan ham chiroyli suhbatlar bo'ladi. Matyoqbek ham bergan savol javoblariga fikrlaringizni qoldirasiz. Like bosinglar va kommentariy yozinglar. Sog' bo'linglar.